Yapingler iltimos videoda yansın. Assalamu Herkes alaikum. Tamam. Tamam. Assalamu alaikum. Azizler kim bu yerde Assalamu diagnostikaga koşulgan? Kimler bugün diagnostikaga koşuldu? Var mı sizlerin işleriniz? Var. Var mı? Kim? Kim? Ben en birinci oranı aldım. Birinci oranda aldınız mı? Birinci oranda YouTube aldınız mı? Rahmat. Tanıştırın Azizam. Angren şehrinden Nurbayeva Umida bo'laman. Malat. O'qituvchiman. O'qituvchisiz. Nurbayeva Umida, O'qituvchiman. qaysi masala bilan keldingiz? Sizga qanday yordam kerak bizdan? To'g'risini aytsam, mana kechagi vebinarda ham qatnashdim. O'zim amaliy psixolog kursini ham o'qib tugatdim. O'zimni ustimda ishlamoqchiman. Shunchaki o'zimni to'g'ri hayotda o'zimni to'g'ri yo'nalishimni Ajoyib, ajoyib. Hayotda o'zingizni to'g'ri yo'nalishingizni topish uchun qaysi masalaga yechim kerak? Qanday masalaga yechim kerak sizga? to'g'rirog'i oilaviy masalalarda va odamlar bilan munosabatni to'g'ri o'rnatishimda o'sha to'g'ri yo'lni ko'pincha ikkilanaman. Yoki bo'lmasa o'sha tarozi burji ostida tug'ilganim uchunmi, bilmadim. Ko'pincha birorta bir narsani boshlashda judayam ko'p ikkilanaman. Bo'ldi. İkkilanishim Shu yerda to'xtang, qolganini bizni o'quvchilarimiz aytishadi, xo'pmi? Ruxsat rahmat. berasizmi o'quvchilarimiz sizni diagnostika qilish Rahmat, uchun? rahmat. Ruxsat berasizmi? Albatta. Albatta. Kim ishlaydi bular bilan? Intuitologlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ishlamoqchiman Umidaxon bilan, hamkasb ekanmiz. Ruxsat berasizmi ustoz? Rahmat. Albatta, ijozat. Qolganlar iltimos mikrofonlaringizni o'chirib turinglar. Iltimos qolganlarda mikrofonlar o'chirilsin, tirillab ketishi mumkin. Shuning uchun iltimos Abdullayeva Oygul, Shoira Xoliqulovna mikrofonlaringizni o'chirib turinglar iltimos. Ustoz, ruxsat berasizmi? Da, albatta, boshlayveringlar. Boshlayinglar. Aha. Assalomu alaykum aziza. Azizam Umida, bugungi tanlovda g'olibligingiz bilan yana bir bor tabriklayman azizam. Xo'sh, sizga aha, nima kerak? Konsultatsiyami yoki diagnostikami? Qaysi biridan foydalanmoqchisiz? Bilasizmi, o'zi aslida savollarim juda ham ko'p-ku, lekin eng asosiysi meni bugungi kunda qiynayotgan masala, menda ko'pincha yoki bilmadim, ko'pincha mana ishda ham, uyda ham qonunga, qoidalarga rioya qilishga harakat qilamanda, lekin mana shuni ustida odamlar bilan kelishmovchilik, tortishuvlar yoki bo'lmasa munozaralarga duch kelib qolyapman. Aynan o'zim qonunni hurmat qilganim uchun, qoidalarga amal qilganim uchun boshqalarda ham mana shu narsani talab qilayotgan darajam mana shu munozaralarga olib kelyapti. Mana shu narsada o'zimni qanday yo'l tutishim kerakligini tushunib yetmoqchiman, to'g'rimi? Ishda ham, oilada ham. Tushunarli. Demak, konsultatsiya olmoqchisiz, to'g'rimi? Albatta. Aha. Avvalambor, siz bu dunyoga haqiqatdan ulg'aygan shaxs kelganligingiz uchun, ya'ni siz o'zingizni anglaganingiz uchun tabriklaymiz. Bu juda ham katta muvaffaqiyat, juda ham katta g'olibiyat hisoblanadi. Demak, siz o'zingizni anglayapsizmi? Demak, birinchi pog'onaga qadam qo'yibsiz. Etapni etap yuqoriga qadam bosib chiqib ketayotganligingizni o'sha his qilyapsiz tanangizda. O'zing o'zgarmasang, olam o'zgarmas. Boshqalarni o'zgartirish biz uchun emas, yagona Allohga xos. Siz o'zingizni, ichki dunyoingizni, fikrlashingizni, butun tuyg'ularingizni o'zgartirsangizgina hamma narsa o'z-o'zidan o'zgarib borayotganligini his qilasiz. Biz sizga ajoyib ustozni bugungi yaratib bergan imkoniyatlardan foydalangan holatda siz haqiqatan g'olib ekansiz. Alloh sizni bugun sizni birinchi bo'lib g'olib qilib sizni tanitdi. Aha. Endi azizam,
Sizni yana bir yutug'ingiz amaliyotchi psixolog ekanligingiz. Psixolog bu butun dunyoni yana qaytadan o'zgartirish degani. Demak, sizni qalbingizda o'zgarishni, rivojlanishni Alloh solibdimi qalbingizga? Bugundan boshlab sizda rivojlanish paydo bo'lyapti. Azizam, siz birinchi bitta yaxshi emas holatlari to'xmayapti sizga. Qaysi biri holatlaringizdan foydalanyapti, qoniqmayapsiz. Mana shularni yozib chiqing-da, keyin o'zingiz faxrlanadigan xarakteringizni yozib chiqing ortidan. Va mana shularni holatlaringizni qayta-qayta o'qib, mana shu yoqtirmagan xarakterlaringiz Ro'yxat oy azizam qaytarib yuboring. Uzilib qoldi. Internetingiz tushib ketdi-da, uzilib qoldi. Qaytarib yuboring. Birinchi navbatda yoqtirmagan, yaxshi emas munosabatlaringizga, o'zingizga yoqmagan xarakter, ya'ni xulqlaringizni yozib chiqing. Undan keyin ularni o'qib tahlil qiling-da va o'zingiz faxrlanadigan odatlaringizni yozib chiqing. Va mana shu yoqtirmagan odatlaringiz ham sizga juda katta natijani va juda katta rivojlanishni berayotganligini his qiling-da, ularni qabul qiling, minnatdorchilik bildiring, keyin qo'yib yuboring. Siz bu dunyoga g'oliblik uchun, ulg'ayish uchun, rivojlanish uchun kelayotganligingizni his qiling-da, o'zingizga o'zingiz motivatsiya bering. O'zingizga o'zingiz kuch, energiya bering. Rahmat. O'zi shukronalik ko'p aytib turaman. Juda ham ko'p shukronalik aytaman. Ertalabda mana kanallaringizda o'sha berilayotgan kun affirmatsiyasini har doim qabul qilaman, lekin qabul qildim deb yozmasam ham avval o'qiyman va o'zimga singdirishga harakat qilaman va o'sha kun davomida o'sha narsaga amal qilishga harakat qilaman. Yoki bo'lmasa mana aforizmlar, sitatalarni har kuni hattoki mana kimlardir muzika eshitib yursa, men aforizmlar, sitatalarni qo'yib qo'yamanda o'sha YouTube'danmi o'sha narsaga amal qilishga harakat qilaman. Shukronalikni o'sha qo'limda yozmagan taqdirimda ham o'sha ruhan ichki o'zimda aytib yuraman. Va o'sha narsani boshqaga ham talab qilaman. Juda ham. Bunaqa qona juda ham ko'p bo'ladi. Videoxon azizam, men to'ldiraman. Rohat oy ajoyib, juda ham chiroyli diagnostika bo'ldi. Umidaxon unchalik tushunmadilar, men hozir ularga tushuntirib beraman. Rohat oy sal boshqa narsani gapirgan edi. Chiroyli qilib gapirganligi uchun siz unchalik tushunmagan bo'lishingiz mumkin. Rohat oy o'zingizni qabul qiling demoqchi edi. Qanday bo'lsam shundayligimcha. Sizni kuchli tomonlaringizni toping demoqchi edi Rohatoy. Mana siz birinchi kelganingizda bir gap gapirdingiz va Rohatoy diagnostika juda chiroyli bo'ldi, molodets. Kelganingizda gapirdingiz, o'sha men odamlarga o'zimni anaqa qila olmayapman, unchalik ishonch bildira olmayapman dedingiz. Bilasizmi, mana ishda ham uyda ham meni tushunishlari qandaydir qiyin bo'ladi. Yoki bo'lmasa, ko'pincha mana bu falsafiy narsalar o'qiyapman. Uydani tushunishlari qiyin bo'ladi, Rohatoy. Nima sababdan? Falsafiy narsalar o'qiganim uchunmi? Psixologik testlar ko'p yechayotganim uchunmi? O'sha o'zim his qilgan narsani boshqadan ham talab qilganim uchun meni ko'pchilik tushunmay qolyapti, nazarimda. Mana shu narsa menda bugungi kunda qandaydir to'siq bo'lib turganga o'xshayapti. Ana o'sha to'siqni yoki xatlab o'tishni yoki bo'lmasa o'sha to'siqni ochishni xohlayman. Sizga Rohatoy ayni mana shu hozir ikkinchi aytgan gapingizga ham to'g'ri keladigan mashqni berdi. Ya'ni biz rivojlanayotgan vaqtimiz nima qilamiz? Hamma rivojlanishini istab qolamiz. Da. Da, точно. Hammani o'zgartirishni istab qolamiz. To'g'rimi? O'zgarishni boshlaganingizdan so'ng siz hammani o'zgartirishga harakat qilyapsiz. Lekin bilingki, siz o'zgarsangiz hamma o'zgaradi. Siz o'zgarmasangiz o'zgarmaydi. Demak, Rohatoy sizga juda to'g'ri, Rohatoy juda to'g'ri diagnostika qildingiz, juda to'g'ri diagnostika qildi va sizga maksimal to'g'ri keladigan mashqni berdi. Ya'ni o'zingizni negativ tomonlaringizni, o'zingizga bo'lgan e'tirozlarni yozib olasiz.
Aynı yol olasız, çünkü olasız, demek ongingizde özingizge nispeten bana şunday negatifler borligini çünasız, ondan son özingizin küçülü tomonlaringiz ve küçülü sıfatlaringizini yazasız. Ve özingizin küçülü sıfatlaringiz, küçülü tomonlaringizini kabul kılasız. Men yana qo'shimcha ham qilgan bo'lar edim. Ro'yxatda juda chiroyli gap mashq berdingiz. Qo'shimcha qilib men mana shu o'zingizni qabul qilish mashqini 21 kun, ya'ni 3 hafta davomida qilishingizni maslahat bergan bo'lar edim. 3 hafta davomida har kuni o'zingizni kuchli tomonlaringizni topib yozishingizni maslahat bergan bo'lar edim. O'shanda siz beminnat ulg'ayish yo'lida bo'lasiz va boshqalardan hech narsa talab qilmaydigan yo'lda bo'lasiz. Ana o'shanda boshqalar o'zgaradi. Rahmat. Buni YouTube'da ham siz nimalaringizda ko'rganman, o'sha 3 hafta davomida 2 hafta yozish va 3-chi hafta faqat o'qish texnikasi. YouTube'da har doim kuzatib boraman. 3 hafta yozish qiling. Siz aynan 3 hafta har hammada turli uravinlarda bo'ladi deb bu holat. Sizga aynan 3 hafta yozish kerak. Ana shu 3 hafta 21 kun davomida yozsangiz, ongingizni dasturlaysiz deb o'sha narsalar. Ongingiz dasturlanadi. Rahmat. Va oxirgi bitta yana iltimosim bor edi. Buni iltimos deb qabul qiling. Mana orada she'r ham yozib turamanda. Mana shu narsani nimagadir o'zimda tushunmayapman. O'zi adabiyotchiman. She'r yozaman va oxirgi paytlarda nimagadir aynan mana shu ijod qandaydir to'xtalib qoldida va mana orada ashula qilmoqchi bo'lganlar iltimos qilishyapti. Sevgi haqida she'r yozib ber deb, lekin afsuski shuncha urinsam ham umuman mana shu narsa chiqmayapti. O'shaning sababini o'zim to'liq tushunib yetmayapman. Shunga qanday savollarini kim diagnostika qiladi? Ro'yxatdan tashqari. Men gapiring, xo'sh. Gapiring azizam. Gapiring, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Mening ismim Dilafruz Abdullayeva. Men o'zi eng guruhda eng hayajonlangan talaba edim. Men o'zimda nima qilmoq, shuni gapirgim kelyapti, shu qiz bilan bilmayman. Lekin hozir degan insonga o'xshamayapsiz. Tirishimli inson. Da. Tak, Umidxon, siz bilan gaplashganimdan beri oyog'imda qandaydir og'riq bo'lyapti. Menda hissiy ko'proq rivojlangan, hamoymi? Yurakda qandaydir rosa hayajon, o'zimi hayajonimmi, sizni hayajoningizmi bilmayman. Chap qo'limda ozroq og'riq bo'lyapti. Men qo'lim hech og'rimasdi. Tomoqda ushlarni his qilib tursam, tomog'imda mana shunday bo'g'ilish kelib qoldi. Shu mana shu she'r ijod kelmayapti deganingiz, mana shu yerdan anglash keldi. Nimaga buna kelyapti ekan deb. Mana shu hammasi tepada siz o'zingiz har birta o'zingiz psixolog ekansiz, sizga sizda nima desam bo'ladi, amaliyot metodika kuchli, bizda menda o'rganayotgan talabalarimiz. Sizda oilaviy munosabatlar, ikkilanish, norozi burjida tug'ilish, bular hammasini o'zingiz uje isbot qilib bo'ldingiz-da. Siz avvalambor o'zingiz sevgiga loyiq bo'lishingiz kerak. O'zingizni shu beminnat avvalambor ilohiy muhabbatga loyiq bo'lsangiz, ana shu narsalar menimcha hammasi o'tib ketadi. Sizda mana shu ikkilanishlar oyog'ingizdagi og'riqqa nima kelyapti? Sevgiga loyiq baslik, o'sha qabul qila olmaslik, yurakda hayajon menimcha. Chap qo'lda tushunmadim nima ekanligini, ustoz yordam berish borsa. Tomoqda og'riq, mana shu joyida qandaydir to'xtalib bo'layotganim menimcha. Lekin siz hozir og'riqli tomonlarni juda ham to'g'ri aytdingiz. Aynan hammasi chap tarafimda, haqiqatan ham yuragimda, haqiqatan ham chap qo'limda hozir qoyil qolmaslikni iloji yo'q tan berdim. Disiplina haqiqatan ham o'quvchilaringizni yo'q, rostdan ham bu maqtov yoki bo'lmasa oshirib yuborish emas. Haqiqatan ham как сказать, точь в точь deyiladi-yu. В точку попали. Birinchi diagnostika qilgan odamim sizsiz.
Birinchisi. Ağrıklarım ama ağrıklarım hakikaten ançadan bu yan çap kolumdaki ağrık ançadan bu yan 3-4 yıldan beri kıyna yaptı. Rema proba tapşırdım. Zobum barligi uçun hakikaten tamamen doğru ayıttı. Zobum barligi uçun rema probalar yam aşık kiti yaptı. Ve uşa çap tarafımge birgen. Ve bana kuni keçe ham aynen bizde azgine yağmur yağı bottu tağlı joyda turamız. Ve aynen yağmur yağkan paytları da bu ağrı cüdeyem küçeyedi. Ve kuni keçeyem ağrı gen uçun belki şunu çok istigendir sizde boyladım. Lekin kol koması gibi ilacı yok. Rastanam. Çap kolum, hakatanam çap ayağım. Maladets, tabrikliyim. Kanday maslahat berasız Lafruz bulagi. Nima qilish kerak bula? Yoqing o'zingizni mikrofoningizni konsultatsiyani oxiriga yetkazing iltimos. Men hozir bu og'riqlarda jiddiy masala ko'rmayapman. Umidaxon, mana shu affirmatsiyalarni siz aytar ekansiz-u, qandaydir hali bo'ladi-yu, uqqan boshqaligi, shunchaki emas, qalban his qilib, mana ustoz aytganlardek 21 kun davomida şu kalban manımca his qilishingiz kerak o'sha narsalarni. E sizga bitta tavsiyam, buni reklama deb bilmayin, o'zim Izabeliya ilohiy ayollarda o'qiganman. İlohiy ayollarda bir marta shu o'zimdagi yutuqlarni aytsam, bir ikkitasi reklamani zo'r qildingiz dedi. Bu bor narsani ko'rsatish bu reklamaga kirmaydi, Umidaxon. Men ilohiy ayollarda o'qiganman. Beminnat şu narsalarga loyiq bo'lish kerak ekanda biz hattoki Allohdan so'rashni ham bilmaymiz. Men sizga qisqagina londagina ilohiy ayolni tavsiya qilaman. Ana o'shunda hamma mana shu savollaringizga javob bor. Rahmatligi niyatim haqiqatan ham bor. Niyatim borligi uchun mana shunga harakat qildim va birinchi qadamni qo'ydim deb o'ylayman. Xudo xolasa keyingi qadamlarimga yana mana sizlar ham motivatsiya berdilaringiz, qaysidir ma'noda ishontirdilaringiz. Xudo xolasa narigi qadamlarim ham o'xshab ketadi deb o'ylayman. İnşallah, albatta. Umidaxon, yangilik qilib fikrimni aytaymi, maylimi? Albatta, albatta, albatta. Assalomu alaykum, Umidaxon. Assalomu alaykum. Shahzoda Oqtamjonovnaman, Kelajak insonlar akademiyasi birinchi marta ta'lim olyapman sizdagi. Men ham birinchi sizning holatingizda bo'lganman. Xuddi atrofdagilari qabul qila olmaganman. Nega men o'zgaryapman, bular o'zgarmayapti? Shu holatda yashaganman ko'p yillar. Xo'p, sizning holatingizda menimcha menda ko'ringan jarayonni sizga aytadigan bo'lsam, sizda xafachilik bor. Kimga nisbatan? Qaring, kimga nisbatan? Erkak kishiga nisbatan xafachilik bor deb ko'rinyapti. Chunki erkak kishi degan xafachilik hamda ayol kishida ham ozroq borki, erkak kishi degan nisbatan xafachilik erkaklarni tanomaslikka olib kelishi mumkin. Siz oldin xafachilikingizni yechib oling. Xafachilikda eng oson praktika yozasiz, kimonador bo'lasiz. Buni bilasiz-a? Bu birinchi tavsiyam. Ikkinchisi, Umid opa, bir qadam ekanmiz, ta'lim sohasida ekanmiz. Biz qachon shukr qilamiz? Shunga e'tibor bering. Allohga shukr bolam kirib keldi. Allohga shukr xo'jayinim qulab keldi. Yo'q, unaqa emas, bu shukr emas. U tinchlanish opa. Siz bundoq qiling. Kelmay turibdi, ishingiz bitmay turibdi. Alloh sizga mana shuni sinov bergani uchun shukringizni keltiring. Tushunyapsiz-a? Shukr bilan shukrning farqi bor. Allohga shukr menga berdi. To'g'ri, uni ham qilish kerak. U tinchlanishga o'tib ketyapmiz bu joyda. Tinchlanmasang ham holatimizda ham bermay turganda ham shukr qilib turing. Bermayapti, tushunmayapti. Shukr yana mana agar sizda ular tushunganda siz mana shunga kirib kelmasdingiz hozir, to'g'rimi? Da. Shu joyga kirib keldingiz. Qani o'sha o'qituvchilar sizga zo'r tavsiya. Sizga hozir Dilafruz sizga zo'r tavsiya berdi, ilohiy ayol. To'g'rimi? Siz u joyda o'qiganingizda rasman rivojlandi. Agar o'shalar sizni tushunib, "Ha, quloq, Umidaxon, siz yaxshi ekansiz" deb qabul qila olganda, siz kimasiz? Ha, o'zingizdan boshqacharoq odam yasab olib, aqlliroq ekanman deb o'zingizdagi bilim kamroqligini men ham bilmaganman. Men sizni ayblamayapman. Prosta men o'zimdagi holatni sizga tavsiya qilyapman. Ha, mana shu narsaga amal qiling mana.
İşiniz bu mu yaptı mı? Yürüyüş mü yaptı mı? Şükür kılın. Siz bundan hem zor narsan berse şükür, berse de anıqa, bermese hikmet. Hazır sözüm kime kaldı? Allah'a berleydiğin narsaya kılın ki Allah'ın himayesi deyi bir acayip yaratılgıya mavcudur. Karen köziz ondan çıralı, öziz apa yaşizgin sifatından çıralı korunedigen, cüdeyem çıralı, gelişken ayarlayacaksınız. Endi mannebetdeki çıkalmadigen, jarayon bor işleri yazılmadigen. Ana bir keçiriş tıkılın. Keçirgeyizden ki hemen ya münasebetler kaçan yamanlaşadı. Kaçan uşa, mesela benimce sizde ben halatta kör yapman, kariyera işgili onarsa, biznes işgili, ondan pül topasız. Kaçan bizge pül kemiydi münasebetler yakışıp. Mesela manetdeki fanarigimiz kırlanıp koladı. Münasebetlerim yaman bugende, keçirmeganımızda. Şunu keçiriş diye çıvarayım, sizde haması çeki çeki. Gəpləşkənimdən xəmnədarma. Rahmat, rahmat, rahmat. Oktam canıbna. Qatda rahmat azizam. Cüda çıraylı diagnostika qıldınız. 3-cü çakra manipura çıraylı diagnostika qılındı. 2-ci çakra ham cüda çıraylı diagnostika qılındı. Malayets azizlarım, mən sizlər bilan fəxrlanaman. Bu gün məni qoyulu qaldı deyirsizlər. Hər biriniz. Ümidə qatdaraqdan tanışdığımdan və sizlər bilan suhbat qurğanımdan bəğayət xursanman. Cüda mana shu guruhga meni shunchaki bir qo'shib qo'yganlaridan va mana shu guruhga kirishib ketganimdan va mana shu guruhda g'olib bo'lganimdan va mana shu sizlardek insonlar bilan bugun nafaqat diagnostika mayli shunchaki bir tanish bo'lganimdan mana aytayaptilar-ku birinchi marta ilk bor mana birinchi siz patsientimsiz deyaptilar. Juda ham minnatdorman. Haqiqatan ham minnatdorman. Rahmat. Xudo xolisa albatta bergan tavsiyalaringizga amal qilaman. Hali oxirida demoqchi bo'ldingizki, что не бывает, то и к лучшему. Amal qilaman. So'z beraman, va'da beraman, o'zgaraman va o'zimga o'xshagan insonlarga ham yordam berishga va'da beraman. Sizga rohat aytdi-yu, siz birinchilar qarordasiz. Siz g'olib insonsiz, albatta o'zgarasiz. Rahmat, rahmat. Malajit azizam, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Yozilgan diagnostika va konsultatsiyaga yana yozilganlar bormi? Kim yana yozilgan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring azizam. Ulhayo ismim. O'qituvchiman. 32 yoshdaman. Qaysi muammo bilan keldingiz? Nima bo'layapti sizda Gulhayo? Qanday savolda? Moliyaviy tomon zo'r rivojlangan, faqat oilaviy tomonda minusda. Savolingiz qanday bizning qizlarimizga? Qizlarimiz, bolalarimiz ham bor bu yerda. Qanday savolingiz bor? Savolim shu oila qurishim, farzandli bo'lishni xohlaymanda, lekin qisal qiyinroq bo'lyapti shu narsa. Qizlar kim diagnostika qiladi? Gulxayona. Kim diagnostika qilishga tayyor? Ustoz, men diagnostika qilsam maylimi? Albatta, Nargiza, albatta. Assalomu alaykum, avvalambor. Assalomu alaykum. Ismlaringiz, ismingiz nima edi? Gulxayo. Gulxayo, tanishganimdan xursandman. G'oliblar qatorida bizani akvariumimizga kelganingizdan tabriklayman, xush kelibsiz. Rahmat. Men kelajak insonlari akademiyasi as o'quvchisi Abdukarimova Nargiza Akramjonovna bo'laman. 3 yildan beri psixologiya bilan shug'ullanib, muntazam ravishda shug'ullanib kelmoqdaman. 1 yil, salkam 1 yildan beri ustoz Taliya Xalabada trening kurslarida tahsil olyapman. Bundan tashqari, men bu joyga kelib, o'zimda ancha sog'lomsizliklarni yechib, hayotimga juda katta yechilmay turgan yechimlarni topib 12 yılda farzandsizlik daje mende bugün joylarda mana sizdagi bo'lgan jarayonlarni farzandsizlik hatto ki mende kechgan paytlarda bu narsani ham o'zimga chaqirib olib Allohimga behisob shukr farzandli bo'ldim. Qon bosim kasalliklarini o'zimdan dori darmonsiz doktorlarsiz o'zimda yechim topdim. Buning uchun ustozim Taliya Xalabaga treninglariga, ilohiy ayol treninglariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Fursatdan foydalanib sizni diagnostika qilishimga ruxsat berasizmi? Ki sizga qisqacha konsultatsiya beraman. Kamerani o'chirib qo'yaman ustoz. Xo'p bo'ladi. Ruxsat bersangiz. Albatta, albatta o'chirib qo'ying.
Так, Мохадел. Ман сізді қазір көрдіңіз бе? Құрсанма. Ештіліп атты ма? Гүл хайо. Гүл хайо. Ман сізді диагностика қылышыны башылайман. Сіздегі берген савалыз. Hayotda mana turmush qurishni xohlayman, farzand ko'rishni xohlayman deb o'zingiz aytdingiz. Sizda bo'layotgan jarayon mana pul sohasida yaxshi manda deb o'zingiz aytvasiz. Lekin farzand yoki bo'lmasa mana turmush jarayonlarim yaxshi emas, lekin xohlayman deyapsiz. Bu narsa sizning qobiliyatlaringizni, o'zingizni misol tan olishingizni bildiradi. Mani misol yaxshi, menga kelayotgan pullar yaxshi deb aytdingiz. Lekin sizda azgina hayotdan xafachiliklaringiz bor ekan. Atrofingizdagi yaqinlardan xafachiligingiz bor ekan. Buni oqibatda mana o'zingizni ko'rsatishingiz, ko'rsatgingiz keladi. Buni uddalaysiz ham. Lekin azgina o'zingizda bu narsaga nima desam bo'ladi? Ishonch yetişmedi, ishonch yetişmedi. Lekin sizde hozir mana shunaqa narsa ketyapti. Men o'zimni tan olib, hayotdan mazza qilib yashashni bilmayapman degan ichingizda ichki tug'yon ketyapti. Siz o'zingizni tan oling birinchi o'rinda. Allohni beminnat muhabbati, Allohni beminnat qanday sizga tushuntirsam bo'ladi? Biz yagonamiz, biz mo'jizamiz. Allohning mo'jizaligini, siz Alloh tomonidan yaratilgan mo'jizaligingizni tan oling. Kechirim praktikalarini qiling. Buni men sizga hozir konsultatsiyada tushuntiraman. Lekin sizda azgina sog'lig'ingiz borasida ham sog'lomsizliklar bor ekan, to'g'rimi? Bor, ha. Jinsiy tomondan ozgina oyoqlaringiz ham og'rib turadimi? Ha, og'riydi. Oyoqlaringiz og'rib turar ekan, ozgina shu jinsiy tomonlaringizdan ozgina siz aniqlaringiz bor ekan. U sizda qo'rquv bor. Gulhayo, o'zingizdan nasl qoldirishdan qo'rquv bor. Siz hayotga tik qarashni o'rganing. O'zingizni boricha qabul qilishni o'rganing. Allohning beminnat muhabbatiga ishoning. Qalbingizni isloh qiling. Qachonki qalb isloh qilinganda, Alloh o'z-o'zidan yaxshiliklarni ko'rishni boshlaganingizda Alloh o'zi sizni yo'llaringizni ochishni boshlaydi. Ayolligingizni tan oling. Hozir yana bir minut chalg'itishda ozgina. Ayolligingizni tan oling, hayotni seving, hayotiy affirmatsiyalaringizni ko'paytiring. Kelajakni vizual pozitiv holatda ko'z oldingizga keltirib o'sha hayotda yashayotganingizni tasavvur qiling. O'sha hayotda yashayotgan vaqtingizda bosh rollarda o'zingizni ko'ring. Farzandingizni qorningizni qo'lingizga qo'yib, farzandni homilador bo'lganingizni his qiling. Turmushga chiqayotganlaringizni his qiling. Qo'lingizga farzandingizni ushaganlarini vizualizatsiya qilib, o'zingizni hayotingizga chaqiring. Allohga hammasi oson. Hammasi oson. Ishonch birinchi o'rinda turadi har birimizning hayotimizda. Qo'rquvlarni yenging. Sizda qo'rquv ham ko'ryapman. Nima hayotingizda shunaqangi vaziyatlar bo'lgan, o'zingizni mana bu qanaqa deb tushuntirsam, o'zingizni ifoda eta olmagan paytlaringizda sizni og'zingizni kesib qo'yishganda gap bilan o'zingizni ifoda eta olmagansiz. I mana hozir shu paytgacha siz hammasini Allohdan deb ko'rmayapsiz-da, siz yechimini Allohga bermayapsiz-da, o'zingiz harakat qilyapsiz. To'g'ri, avvalambor inson harakat qilish kerak, lekin Allohga hammasi oson. Shu narsani quloqingizga, ongingizga shior qilib oling. O'zingizni qobiliyatlaringizni ifoda eta olmagan paytingizda, bu men sizning shaxsiy hayotingizni gapiryapman hozir. Shaxsiy hayotingizga bog'liq. O'zingiz, misol, men go'zal ayolman. Men chiroyli ayolman. Men bu dunyoga kelishimni o'zi baxt deb shu narsalarni o'zingizga ko'rsating. Bu ham bo'lsa o'zingizni qobiliyatlaringizni ifoda qilish, ongingizga ko'rsatish. Biz avvalambor ongimizga ko'rsatamiz, o'zimizga ko'rsatamiz. Ana undan keyingina atrof bizni o'zi ko'rishni boshlaydi. Siz o'zingizni ko'rmayapsiz-da hozir. Hayotingizga
turmush ortaq chaqiryapsiz, hayotingizga farzand chaqiryapsiz. Lekin avvalo siz o'zingizni tan oling. Siz tayyormisiz? So'rab ko'ring shuni. Siz tayyormisiz? Ongingizdan so'rab ko'ring-chi. Men tayyormanmi? Shu narsaga. Nima uchun meni hayotimga kirib kelmayapti? Siz shu narsalarni ongingizdan so'rab ko'ring. Bu yerda shu endi hozir bizda ustoz umumiy qilib diagnostika qilaslar deb o'rgatgan har birta chakra anaqalarni siz bilan ana qila olmayman, lekin men sizga qisqacha sizga o'zingizga shior qilib oling, hattoki men muhabbatga loyiqman. Muhabbatga loyiqman degan o'zingizga shior qilib oling. Bu narsalar sizni ichki energiyangizni, pozitiv energiyangizni ko'paytiradi. Insonda pozitiv energiya ko'paygandan keyin atrofingizda go'zallik, go'zal hayot paydo bo'lishni boshlaydi. O'sha siz orzu qilgan hayot. Kechiring, hammani kechiring. Boricha qabul qiling, dunyoni, olamni boricha qabul qiling. Siz bizdan diagnostika olish sizga Alloh nasib qildimi? Ustozimizning to'lqinida turish sizga nasib qildimi? Biz bu bilimlarga ega bo'lish uchun, ustoz bilan bir to'lqinda turish uchun pul to'lab kelganmiz, o'zimizga ruxsat berganmiz. Alloh sizni mukofotlabdi. Siz shundoq keldingiz bizga diagnostika olgani. Siz shundoq keldingiz bizdan konsultatsiya olgani. Allohni suygani shunchalik emasmi yo'llaringizni shunda ochib qo'ygani? Agarda siz yana ham rivojlanaman, pul tomonidan meni sharoitim yaxshi deb aytdingiz, men o'zim juda ham katta natijalarga erishgan ayolman. Ustozning trening kurslarida qatnashib, o'zimni asl menimni topgan ayolman. Sevimli beka, sevimli ona, sevimli farzand, yaqinlariga sevimli ayol, opa. Shu darajalarga men erishganman, sovg'alarga ochildim. Biznesimda o'zimni yana ham rivojlantirdim. Alloh siz orzu qilgan farzandni 12 yilda qo'limga ushatib qo'ydi. Bundan ortiq baxt bo'lishi mumkin emas. Mani birinchi qadamim ilohiy ayoldan boshlangan. Har qancha gapirsam kam ilohiy ayolga kelib o'qing. Agar sizni sharoitingiz ko'tarib, qalbingiz xohlasa, o'zingizga ruxsat bering. Endi sizga yana bitta Allohga o'zimni mana ruhiy rivoj yo'lida, ruhiy rivoj yo'lida o'zimga hamma narsaga ruxsat beraman. Men Allohni sevaman. Men ilohiylikka loyiqman. Men farzandga loyiqman. Men turmush o'rtoqga loyiqman degan affirmatsiyalarni yozib yuring. Kechirim, birinchi bo'lib kechirim praktikalarini qiling. Xafaman deb aytdingiz o'zingiz, to'g'rimi? Xafa bo'lgan insonlaringiz bor. Yuragingizda og'riq bor ekan. Yuragingizda ham og'riq bor ekan. Bularni qo'yib yuboring. Bular hammasi xafachilik orqasidan. Boshingizda kuchli og'riq bo'lar ekan. O'y-xayollarning ichida, chalkash xayollarning ichida qolib ketgansiz. Siz aqlingiz yetadi yechimi borligiga. Lekin azgina mana shu kibr deydimi, ego deydimi, egoizga salgina berilib qolgansiz, menimcha. Lekin siz uddalisiz. Yuzingiz, ko'zlaringizdan nur yog'ilib turibdi. Alloh suygani shunchalik, mana shu kecha keldingiz. Sizga yana Allohning sevgisi, beminnatligini, har bir narsaga o'zingizda loyiqligingizni his qilib, ongingizga ko'rsatib, tan olib, faqatgina tan olgan holda ongingizga ko'rsating. O'zingizni kontrol qilishdan to'xtating. Juda ham o'zingizni kontrol qilar ekansiz. Qo'rquv juda ham kuchli ekan. Nima uchun shunchalar Allohga ishonmaysizmi? Allohga ishoning, muncha o'zingizni kontrol qilasiz. Shunchalik kuchli qo'rquvni ichiga qolib ketgansiz. Ichki ovozingizni hech qachon rad etmang, qalbingizga quloq soling. Qalbingizga quloq solmasangiz, ba'zida aqliy ko'p ishlatar ekansiz hayotingizda bo'lib turgan jarayonlarni aqliy qabul qilar ekansiz. Qalbingizga ham quloq soling, ruxsat bering siz bilan qalbingiz gaplashishiga. Ichki ovozni rad etmang. Xo'p. Молодец, Наргиза Абдукаримова. Молодец. Juda chiroyli diagnostika bo'ldi. Har bir chakralar va dasturlar bitta-bitta ko'rib o'tildi. Umumiy qilib diagnostika qilinglar deganimga qaramasdan to'liq diagnostika qildingiz, lekin juda chiroyli diagnostika qildingiz. Молодец. Endi foydali maslahatlaringizni yana bir qaytarib bering. Qanday mashqlar qilishi
Kerak, Gulxayo. Qaysi mashqlarimga yordam beradi? Hozir ustoz. Gulxayo birinchi o'rinda o'zlarini, ayolliklarini, dunyoga kelganliklarini tan olishlari kerak. Birinchi o'rinda Allohning beminnat muhabbati borligiga ishonishlari kerak. Mo'jizaligini o'zlari tan olib, ongiga ko'rsatishlari kerak birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda kimlardan xafa bo'lgan bo'lsa, ro'yxat tuzib, har bittasi bilan qalban gaplashib, ayta olmagan yuragidagi gaplarini, ayta olmagan gaplarini aytib, negativni qog'ozini kechirdim seni, sanam mani kechir. Men seni ruhingdan kechirim so'rayman, sanam mani ruhim kechir deb turib yoqib yuborishlari kerak. Har bitta inson bilan mana shu kechirim praktikasini o'tkazishlari kerak. Malayev. İkinciden, üçüncü vazifem, bunlarga yozib olsangizlardan chiqib qolmasin. Üçüncü vazifem, hayotda her kuni hiç bo'lmaganda bitta, ikkita, uchta, beshtadan hayotiga kirib kelayotgan mo'jizalarni, pozitivlarni ko'rishni boshlasin. Bir kunda hiç bo'lmaganda beshta bo'lsa ham topsin. Erkaklarni kechirsin birinchi o'rinda kechirimda, undan keyin pozitivni ushlasinlar. Hammasi Allohga osonligini, hech kimdan hech narsa kutmasdan yashashlikni o'rgansinlar. Allohga hammasi oson, ustoz. Bu sizning gaplaringiz, sizning o'gitlaringiz. Men bunga amal qilib, super cho'qqilarga, tog'ni cho'qqisiga chiqqan ayolman. Men o'zimni shunaqa qabul qilaman. Men erishdimmi, ustozim? Siz o'xshaydisizlarda ham. Menda o'xshagan dedingizmi? Demak, bularda ham o'xshaydi. Balki bularda bundan-da zo'rroq bo'ladi. Balki bular egizaklar ko'tarib yoki bizaga bo'lishar natijalari bilan. Allohga hammasi oson. Mana shu meni konsultatsiyada beradigan bularga anaqa bonusli affirmatsiyalarim. Agarda yana qo'shimcha to'liqroq affirmatsiyalarini men bularga berishim uchun xohlasalar lichkam yozib qo'ysinlar va shunda tashab qo'yaman. Umumiy qilgan holatda hozir endi vaqt qisqa, hammaga vaqt yetish kerak. Hech kim ko'ngli qolish kerak emas bir-biridan. O'zlarida ozgina anaqa olsam maylimi ustoz? Nimalarni angladi bu konsultatsiya diagnostikadan? Bu feedback to'g'ri, hozir bir minut. Bugun diagnostikaga kirganlar, ya'ni kirgan o'quvchilarimizni ro'yxati guruhga tashlanadi. Esingizda qolsin, Nargiza Abdukarimova qo'shimcha sifatida Nargizani konsultatsiyaga va yana qo'shimcha diagnostikaga yozilishingiz mumkin bo'ladi va tabiiyki sovg'ani olishingiz mumkin bo'ladi. Ertaga, bugun kechqurun o'sha ulgurishmaydi, ertaga bugungi kirgan o'quvchilarni ro'yxati bo'ladi. Gruppamizda, katta gruppamizda va Telegram kanalimizda. Nargiza, mikrofoningiz tirillab ketyapti, o'chirib turaman. Ovozni. Nargiza, ajoyib, juda ham chiroyli diagnostika, to'liq diagnostika va to'liq konsultatsiya bo'ldi. Malades, darsni zo'r o'zlashtiribsiz. Yana kim keldi bugun diagnostikaga? Kim keldi? Ustoz, sizdan minnatdorman. Eng avvalo siz sababchi, sizdan minnatdorman. Umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim, sizni kurs treninglaringizda yana o'qib, bilimlar olib siz aytgandek ilohiylik cho'qqisiga yetishish nasib qilsin. Sizga katta katta rahmat. Bilimlaringiz uchun siz sababchi bo'lib, shunchalik mana insonlarga yaxshilik urug'ini ekishni, birinchi qadamini qo'yishni, bizga imkoniyatini, akvariumni yaratib berganingiz uchun sizdan cheksiz minnatdorman. Katta rahmat, azizam. Rahmat. Va yana ozgina gapirsam maylimi? Albatta, da, gapiring. Diagnostika qildilar hozir to'pa to'g'ri hammasini aytib berdilar. Rostdan ham menda o'sha xafachiliklar bor, ayniqsa erkaklarga nisbatan juda ham ko'p. Keyin boshim og'rishini yurak qismimda to'g'ri aytib berdilar. Keyin qo'rquv juda ham kuchli edi, kuchliligini ham aniq aytib berdilar. Keyin o'zimni ko'proq nazorat qilishimni ham to'pa to'g'ri aytdilar. Mana menda ko'proq qo'rqaman, shu semirib ketyapman. Nimadir o'xshamayapti. O'zim koyish bor-da. O'shalarni to'g'ri aytib berdilar. Rahmat kattakon. Rahmat azizam, rahmat ustozim, minnatdorman. Siz bilan uchrashib turganimdan ham minnatdorman. Talya ustoz. Malatsi, katta rahmat azizlarim.
Kim bor yana? Yana kim bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Albatta, o'zingizni tanishtiring azizam. Men Hojiboyeva Zibogul, Qarshi shahridanman. Yoshim 54-da. Mana ancha 2-3 yildan beri psixologiyaga qiziqib, o'zim kasb o'qituvchi, lekin psixologiyaga qiziqib, treninglar sizda Izabella 1 va Izabella 5-da o'qidim. Keyin sovg'alarga berilgan ilohiy ayolda oxiriga yetkaza olmadim, rosti. Bilmadim, dan kasalligim tushdimi? Qanday savol bilan hozir murojaat qilyapsiz? Savolim mana shu kunlarda qanaqadir o'zimni boyagi o'qigan nimalarim bo'yicha rasmiy qilganda o'zim samotsenkamni adashmasam ko'tara oshira olmayapman munosabatlarda yetmish o'rtog'im bilan. Bo'ldi, tushundik sizni, Zibogul Hojabayev. Azizlar, intuitologlar, kim diagnostika qiladi bularni? Men diagnostika qilaman. Mohira, Mohira Zaripova. Boshlaydi. Assalomu alaykum. Telefon bo'lganda opa ismlarini aytsalar. O'zingizni tanishtiring, Mohira. Men Mohira Zaripova, Art Intuitsiya 5 bitiruvchisi, Taliya Xalabaning shogirdlari, fanat shogirdlari Mohira Zaripovaman. Zibogul. Zibogul opa, sizni diagnostika qilishimga ruxsat berasizmi? Ruxsat beraman. Ustoz, men videomni o'chirib turaman. Xo'p bo'ladi. Zibogul opa, siz avvalambor hayotiy maqsadlaringizni chiroyli qilib yozib, ularni yozma ravishda yozib, ongingizga ko'rsatishingiz kerak. O'zingizni, ayolligingizni, o'zingizni ayollik jozibangizga ishonishni o'rganishingiz kerak. Bu uchun bu hayotga haqiqatan o'zingizni Alloh sizni tanlab shu hayotga ayol qilib yaratgani uchun shukronalik keltirishingiz kerak, qabul qilishingiz kerak o'zingizni va pozitiv energiyani saqlab turishingiz kerak o'zingizga. Allohning beminnat muhabbatiga ishonchingizni oshirishingiz kerak. Buning uchun o'zingizni sevishdan boshlashingiz kerak. O'zingizni tan olishdan boshlashingiz kerak, opa. Mehr o'zingizga avvalambor, sevgini o'zingizga, mehrni o'zingizga berib bilishingiz kerak. Undan keyin siz tashqaridan ham qabul qilib boshlaysiz. O'zingizni bahoyingizni oshirishingiz uchun o'zingizni avvalambor yaxshi tomonlaringizni, nima sizga yaxshi tomonlaringiz ko'p bo'lsa, nimani yaxshi ko'rasiz, qanaqa ishlarni yaxshi bajara olasiz, shularni ro'yxatini tuzib chiqishingiz kerak va bu sizga albatta juda ham zo'r natija beradi. Shunday qilib ongingizga ko'rsatsangiz, hayotiy maqsadlaringizni yozib chiqib ko'rsatganingizda, sizda keyin nimalarni chiroyli uddalab bilishingizni ko'rsatganingizda, sizda dangasalik yo'qoladi, o'zingizga bahongiz ham oshib boradi va o'zingizni ongingizga tushuntirishingiz kerak, o'zingizni ayollik, ayol bo'lib yaralganligingizni tan olishingiz kerak va sevgi, muhabbat, mehr o'zingizdan boshlanishini bilishingiz kerak. Avvalambor o'zingizga bersangiz, keyin sizda hamma muammolar hal bo'lishni boshlaydi. Sizga tavsiyalarim shu: Allohning beminnat muhabbatiga ishonishingiz kerak, pozitiv energiyada hamda shukronalik yozishingiz kerak har kun 21 kun davomida. 21 kun davomida mana shu praktikalarni bajarishingiz kerak. Yaxshi o'zingizni, yaxshi tomonlaringizni yozib borishni, ongingizga ko'rsatishni tavsiya beraman opa. Qanday dasturlar faol bu yerda hozir? Mohira Zaripova biladi. Bu kishiga ozgina noloyiqlik dasturlari, o'zlariga baho pastligi berilayotgan, o'zlari
özlerge şunaka noloyaklık dasturları köprak kuştu hazır. Loyak bilişler gerek özlerine. Bir minnat muhabbetge loyaklıkını kullardan ama iş gelişini tan oluşlar gerek. Avalan var özlerim. Malajız. Juda chiroyli aytdingiz, juda to'g'ri aytdingiz. Ajoyib diagnostika bo'ldi. Mohira Zaripova tabriklayman azizim. Qanday maslahatlar berasiz mana hozir bajarishiga? Qadamma-qadam nimani maslahat bera olasiz ularga? Hayotiy maqsadlarini aniq yozib ko'rsatishlari kerak. Hech bo'lmaganda 1 yillik maqsadlar yozib borilishi kerak. Iloji bo'lsa har kuni 21 kun davomida. Keyin qanaqa ishlarni o'zlarini qo'llaridan keladigan hamma ishlarni chiroyli qilib yozib borishlari kerak. Nima ishlarni qanaqa vazifalarni yaxshi chiroyli bajara oladilar? Qalban nimani sevib yaxshi bajara oladilar? Shularni yozishlari kerak. Hamda shukronalik affirmatsiyalari shukronalik yozishlari kerak. Har birini 21 kun davomida bajarib borsalar zo'r natijalar oladilar inshaalloh. Ajoyib Mohira, katta rahmat azizam. Mohira Zaripova, hozir bu yerda bularni yana bitta savoli javobsiz qolib ketdi. Zebogul Xojabayevani turmushim bilan bog'liq muammo bor dedilar. Kim diagnostika qiladi bularni turmushi bilan bog'liq muammoni? Maqsad shuni aytmoqchimda. Nargiza, to'xtab turing. Diagnostika qilmaganlar. Yo'q, prosta men shu narsani qo'shimcha qilib etsin kimdir demoqchi edim. Bularni erkaklar bilan bo'lgan munosabati, shaxsiy hayoti, o'zini turmush o'rtoqlari bilan kimdir diagnostika qilsin demoqchi edim. Dada. Kimga? Oxira Zaripova, juda ham chiroyli diagnostika qildingiz. Ajoyib maslahatlar, juda chiroyli. Faqat bu yerda ikkita savol berdilar. Bular ikkita savol berdilar. Ikkinchi savollariga ham kim javob beradi? Gulruh, siz javob bermoqchimisiz? Ne? Boshlang azizam, boshlang. Assalomu alaykum. Mana shu art intitsiya 5 kursini talabasi Gulruh Alixanovna bo'laman. Ustozim, ruxsat berasizmi agar anaqani o'chirib qo'yishimga? Albatta. Bular hozir ikkinchi chakra, mana shu hujayralari bilan muammolari borligini aytdilar. Avvalo bular mana shu o'zlarini qabul qilishlarini, o'zlarini sevishlarini, keyin o'zlarini ayolliklarini qabul qilishlari kerak, o'zlarini boricha sevishlari kerak. Keyin mana shu bularda ko'proq turmush o'rtoqlari bilan bo'layotgan muammolar shuki, bular o'zlaridan ko'ngli to'lmaganlari uchun atrofdagilar ham shunga oyna bo'lib ko'rinyapti-da, ustoz. Mana shu o'zlardan ko'ngillari to'lmay, xafagarchiliklari ko'tarilib ketayotganligini sababi ham mana shu turmush o'rtoqlarida ko'rinyapti. Bular kam suqumliklari, keyin o'zlarida ko'proq ayblovlar oshib ketyapti. Ayblovlar borligi, keyin mana shu ayolliklarini qabul qila olmasligi, o'sha yana hayotdan zavqlanib yashay olmasliklari turmush o'rtoqlar bilan bo'lgan munosabatni balansini tushib ketishiga olib kelyapti bu narsa. Keyin yana bularga mana shu narsani tavsiya qilgan bo'lardimki, ko'proq hozir nimamiz o'rtog'imiz aytganlaridek nima deydi? Ko'proq bular o'zlarini mana shu yaxshi tomonlarini yozsinlar, yaxshi tomonlarini nima qilsinlar, gapirsinlar. Keyin bularda mana shu buyraklarida og'riqlar bo'lishi, keyin mana shu jinsiy a'zolarida, o'zlarini jinsiy a'zolarida ko'ngillar to'lmasligi, qanaqadir sog'lomsizliklar borligi ko'rinib turibdi. Yana bularda mana shu o'zlarini xullas borliklaricha qabul qila olmayaptilar-da bular. Jamiyatda ham mana shu o'rinlarini topganlar-yu, lekin hayotda o'rinlarini topa olmayaptilar. Malajut. Ko'proq mana shu mustaqillikka harakat qilyaptilar, erkinlikka erishishga harakat qilyaptilar.
o'zlarini kuchsiz deb bilyaptilar-da, o'zlarini borlarcha qabul qila olmayaptilar. Ko'proq ayblovga kirib ketyaptilar bular. Hayotlardan ko'ngillari to'lmay, o'zlariga ishonchsizlik oshib ketyapti. Sog'lomsizliklari ko'payib ketyapti. Bularni o'zlarida qo'rquv, hadik bor qandaydir-da, ichlarida hadik bor, ishonchsizlik bor, o'zlariga ishonchlarini pastligi. Keyin mana shuning orqasidan ko'proq mana bu depressiyalarga tushib qolyaptilar. O'zlaridan ko'ngillar to'lmagandan tanalarida mana shu suyak sistemalarida ham bularda mana shu og'riqlarni bo'lishi kuzatilyapti. Juda chiroyli. Gulruh, katta rahmat azizam. Endi Zebogul Hojabayeva, o'zingiz nima deysiz? Birinchi Mohira Zaripova, rahmat sizga. Diagnostika qilganingiz uchun. Lekin men mana shu shukronaliklarni tinimsiz 3 yil bo'lsa, to'g'ri orada qaysidir anonda mana qo'ymaydi-ku, qilma degan qarshiliklar bo'lib turadi, yozmay qoldiraman, lekin aks holda deyarli yozaman bu narsani hozirgacha ham. Ayrim qarshilik bo'lgan payt to'g'ri yozolmay qolish nima bo'ladi? Keyin maqsadlarimni qo'yib harakatimni natijasini Allohga bergan holatda, lekin mana shu o'zim xohlagan treninglarni keyingi mana shu 3 yil 2 yil mobaynida men deyarli ish haqimni mana shu o'zimni sevgan mana shu psixologiyaga tushiboryapman-da. Bu narsani hech ham afsuslanmayman. Menga natija bo'lsa ham bo'lmasa ham mana shu shuni xohlayapmanmi, qilyapman. To'g'ri, tayla ustozi mana shu ayollik ilohiy ayolda juda ham xohladim, lekin faqat sovg'adagini pul oldim, uni ham oxiriga yetolmadim. To'g'ri, o'zimda mana shu qanaqadir qabul qilolmaslik, qanaqadir ayblovni o'zimga ko'p nima qilib qo'yganimni bilaman. Keyin Gulruh Aliqanova munosabatlar bo'yicha to'g'ri, buyragimda og'riq juda kuchli, belimda ham. Keyin jinsiy tomondan yaxshi, Allohga shukr. Qanday muammom yo'q. Nima desam, berga erkaklarni qabul qila olmaslik desammi, uni desam, boshqa erkaklarni juda yaxshi munosabatim, erimda ham hozir ikkalamizda ham juda ham yaxshi bo'lyapti-da. Men u kishiga qanaqadir baribir qo'pollik qilyapman. Shuni hech o'zimga hazm qila olmayapman-da. Shundagi o'zimni shlab qilib, fikr olmay ham qolaman. Siz hozir opa ona pozitsiyasida ona pozitsiyasini buzganman-da. Gulruh, azizam, menga ruxsat bering. Zebogul Hojabayeva, juda ham to'g'ri aytdingiz, juda to'g'ri aytdingiz. Erimga qo'pol gapirib yuboryapman dedingiz. Siz ichingizdagi erkak kishiga bo'lgan xafachilikni yashirishga harakat qilyapsiz-da, lekin biz ana ko'rpam tagida, mana bu gilamni tagida kir qoldirsak ham, ovqat to'kilgan ovqatni qoldirsak ham, baribir hidi xalaqit berib turaveradi bizaga. To'g'rimi? Xuddi shunday, bu yerda ham siz qancha yashirishga harakat qilmang xafachilikni, baribir yoriladi bu. Va mana shu yorilgan vaqtida siz turmush o'rtog'ingizga o'sha negativ energiyani taratyapsiz-da, ya'ni jahlim chiqib ketyapti bir xil paytda degan gapni siz o'zingiz hozir aytdingiz. Va bu ayni mana shu haqida Gulruh bilan Mohira gapirishdi. Ayni mana shu narsani gapirib o'tishdi. Ikkalasi ham sizga ajoyib texnikalar berishdi, ajoyib maslahatlar berishdi. Shukronalik texnikalarini qilish bor, ya'ni bajarish bor. Lekin shu bilan birgalikda shukronalik texnikalariga ixlos qilmaslik bor. Sizda bajarish bo'lyapti, ixlos, ishonch kam bo'lyapti. Shuni aytmoqchiman, zo'r. Da, ayni mana shu ishonch kam bo'layotganligi uchun ham sizga qarshiliklar bo'lyapti. Ya'ni sizda tashqaridagi odamlar sizga sizning dasturingizni ko'rsatib, qilma deyapti. Tushunyapsizmi? Chunki sizni qalbingizda, ichingizda ishonch yo'q. Ixlos yo'q. Mana shu ixlos bilan, ishonch bilan qilishni boshlasangiz, inshaalloh hammasi zo'r bo'lib ketadi, xudo xolasa. Rahmat. Bugungi diagnostikaga kelganingiz uchun.
Albatta bu menga imkoniyatlar ochilgandan davlat, chunki men juda ham siz bilan mana shunday suhbatni xohlagandim mana. Bu ga erishdim. Mana sizni o'zingizda aynan bo'lsa mana o'zingizdan ham oldim. E shogirdlardan oldingi nimalarda ham olgan edim. Allohga shukr, shunga yetkazganingizdir. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Katta rahmat. Yana sizlarga diagnostikaga yozilgan azizlar? Men yozilganman. Menga mumkinmi? Albatta, hammaga mumkin. Hamma oladi bugun diagnostika. O'zingizni tanishtiring. Men Sharif Bog'unora. Namangan viloyatidanman. Kasbim o'qituvchi. Bugungi diagnostikada siz va jamoangiz bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Xonada mastligim uchun uzr so'rayman. Bizda hovlidan teni yaxshi chiqadi. Shuning uchun noqulaylik bo'lsa biroz uzr so'rayman. Sizni ko'rganimdan va ovozingizni eshitgandan juda ham xursandman. Katta rahmat. Qanaqa savolingiz bor? Savolim nimadan ekan? Men juda ham ilm olishni, ilm qilishni yaxshi ko'raman. Shu maqsadda bakalavrda o'qidim, magistraturada o'qidim va undan keyingi bosqichda PhD deyishadi bizda. Oldingi yilda doktorantura deyishadi. Juda ham yaxshi ko'rib yozildim, kirdim. Astoydil 1.5-2 yilcha o'qidimda. Oxirgi paytda boshimga tushgan qiyinchiliklar sababman. Qandaydir oldingidek shukuhni, ruhni, shijoatni o'zimda saqlamay qoldim. Qilaman deyman, qilaman deyman-da, o'sha yaxshi ko'rib bajaradigan ishimga borganda nimadir bo'ladi, ishlariladi, orqaga qaytaman. O'sha ichimdagi motivatsiyani yo'qolmay qoldim o'zimga o'zim. Bo'ldi, hozir ko'rib beramiz sizga nima to'sqinlik qilayotganligini. Kim diagnostika qiladi bilanmi? Ustoz, menga ruxsat berasizmi? Albatta, albatta. O'zingizni tanishtiring azizam. Men Xayrullayeva Shoira Xoliqulovna, Kelajak Insonlar Akademiyasi, Arte Intuitsiya kursi, bugun kunda yana tabiblik 5 kursi o'quvchisiman. Bugun men xursandmanki, mana shu yerda hozir murojaat qilgan insonlar, harakatdagi insonlar desam bo'ladi, hammasi deyarli o'qituvchilar ekan. Bundan juda xursandman. Men ham asl kasbim o'qituvchiman. Gunoraxon bilan hozir agar ruxsat bersalar, diagnostika olib boradim. Albatta, albatta. Bemalol. Gulnora? Sharipova Gulnora. Shu yerdamisiz? Shu yerdaman, shu yerdaman. Gulnora, ruxsat berasizmi diagnostika qilishimga? Ruxsat beraman. Ruxsat beraman. Aha. Sizga aynan qaysi masalada hozir yordam kerakligi? Qaysi masalada konsultatsiya kerak? Aynan bitta savolingizni aytsangiz, men shu bo'yicha ko'rib berardim. Men tepada ham aytib o'tdim. Men juda ilm olishga qiziqardim. O'zim ustimda juda ko'p ishlayman. Ilmiy tadqiqot ishim olib boraman. Ayni paytda o'sha ishni oxiriga yetkazib qo'yishga o'zimda kuch topa olmayman. Juda kuchli xohish bor, harakat bor. Faqat qandaydir o'sha ishimni qilaman deb borganimda bezish bor-da. Bezish ham deb bo'lmaydi. Qandaydir o'sha oldingidek ichimdagi motivatsiyani yo'qolmayapman. Oldingidek shijoatim yo'q bo'lib qoldi menda. O'sha narsani chiqarib bera olmayapman. Oldin buni qilmas edim. Oldin buni qilmas edim, lekin juda qilgan ishimni qilardim, bilaman degan ishimni qilardim. Albatta uddalardim, borib o'sha narsani oxiriga yetkazmaguncha qo'ymasdim. Oxirgi yildan keyin menda shunaqa energiya pastlashimi yoki bo'lmasam aniq bilmasamki, ishonchsiz edimayman. Qandaydir bir narsa bo'ldi-da, men ancha sustlashib qoldim. Oldingidek motivatsiya ichimda kuchni topa olmay qoldim. Ancha cho'kib qoldim dedim ruhiyat tomonidan, shunaqa bo'lib qoldim. Diagnostika yana qanaqa qilsam? Qanaqa qilsam? Endi savol, qanaqa qilsam men yana oldingidek shijoatli, kuchli nima desam ekan, yana o'sha yaxshi ko'rgan ishi bilan, yaxshi ko'rib, maroq bilan shug'ullanadigan insonga aylana olaman. Men hozir o'sha ketayotgan yo'limdan to'xtab qoldim. Yurishim kerakligini, yetishim kerakligini bilaman, lekin o'sha narsani qilishga borganimda nimadir bor deyim. Nimadir xalaqit beradi menga. Yaxshi, xo'p. Ustoz ruxsat bersangiz videoni o'chirib albatta bularga aytishga harakat qilaman. Albatta. Gulnora, mana
siz hozir aytib o'tdingiz, oxirgi o'zingizdagi harakatni borligi va har bir narsaga sevib harakat qilayotganingiz, ilm olishga juda ham qiziqayotganligingizni. Oxirgi paytda sizda sevgi yetishmay qolgan, o'zingizda zavqlanishni his qilmay qolgansiz. Qilayotgan ishingizda natijasini, kelajagini ko'rmagansiz-da. Shuning uchun sizda zavq tushib qolgan. İçinizde az gene xavotir, qo'rquv bo'lgan, ishonchsizlik bo'lgan. Buni natijasida siz mana shu ishingizdagi ishtiyoqingizni yo'qotib qo'ygansiz. Endi birinchi navbatda bu yerda o'zingizga nisbatan bahoyingiz tushganini. Oiladagi muammolaringiz, ozgina vaziyatlar yuz bergan bu joyda erkak kishi bilan ozgina munosabatlar yaxshilanmagan holat bo'lgan. Buni orqasidan sizda kelajakka ishonchingiz ozgina so'ngan, oyoqlaringizda xavotirli holatlaringiz bor. Dadil bosmayapsiz oyog'ingizni, shuning uchun oyog'ingizda ozgina xavotirlaringiz bor. Hayotdan lazzatlanmayapsiz, xursand bo'la olmayapsiz ichingizdan. Yuz-yuz kulib turgan bilan quvonch yetishmayapti sizda. Ishingizni boshqarib ketish uchun o'zingizda kuch topa olmayapsiz. Buning uchun ichki ishonchingiz yetishmayapti. Yaqiningizni kechira olmayapsiz, xafagarchilikda ushlab qolgansiz. Va bu narsani bayon qilib bera olmayapsiz. Chiqarib bera olmayapsiz, faqat ichingizda ushlab qolgansiz shu holatda. Boshingizda juda ham ko'p o'y-xayollar, nima qilsam degan savollaringiz ko'payib ketgan va savollaringizga kerakli javobni ola olmayapsiz. Xuddi ikkita quloqingiz bitib qolganga o'xshaydi, atrofda eshitkingiz yo'q. Olamni ko'rgingiz yo'q, atrofdagilarni ko'rgingiz yo'q, eshitkingiz yo'q. Hayotga xavsalasiz bo'lib qolgansiz, yashashga qiziqishingiz, zavqingiz yetishmayapti. Va mana shularda oxirida siz kelajakka bo'lgan intilishingizni olib bora olmayapsiz. Sizga berilgan, yaratgan tomonidan berilgan muhabbatni o'zingizda his qila olmayapsiz va yaqinlaringizga ham aynan shu narsani bera olmayapsiz. Sizdagi o'sha ichki ishonch, yetishmasligi, kechirmaslik va kelajakka yo'lni ko'ra olmaslik va o'zingiz o'sha ilmiy ishingizni davom ettirishingiz uchun uni kelgusida sizga nima berishini ko'ra olmayotganligingiz sababli sizda qiziqish so'ngan. Yana qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, marhamat. Yo'q, qo'ygan diagnostikangiz to'g'ri. Ichimda xafachilik bor. Endi xafachiligimni qo'yib yuborishga juda ko'p harakat qildim, juda ko'p ishladim o'zim ustimda. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Endi men yaqinimni yo'qotdim. O erkak kishi edi. To'g'ri, ichimda gaplarim qolib ketdi, aytilmagan gaplarim qolib ketdi. O'zimni juda yaxshi ko'rgan ukam edi. To'g'ri, xafachiligim bor. Nimasiniki. Lekin shuni ham qo'yib yuborishga, endi hamma narsa xudodarligiga tan berib, o'zim mancha bosdim. Faqat endi nima desamki. Ichki motivatsiyam yo'q deyim. Ichki bir yo'naltiradigan kuchim yo'q. Oldingida ishtiyoqim yo'q. Oldin bunaqa inson emas edim. Oldin juda ham kuchli inson edim. Gulxayo. Gulnora. Gulnora. Gulnora, siz mana shu hozirgi ichki xafachiligingizni qo'yib yuborasiz, sizda hayotga, yashashga zavq uyg'onadi. Mana bu hozir aytayotganingiz, uzilishga harakat qilganingiz, kechirishga harakat qilganlaringiz, bu sizni aqlan qilayotgan harakatlaringiz. Siz buni yaratganga ishonib, uni taqdiri ekanligini tan olib,
va bu har bir banda uchun bor ekanligini anglab yetasiz va qalban shunga rozi bo'lasiz. Siz ichingizdan rozi bo'lasiz, shunda vaziyatni qo'yib yuborgan bo'lasiz. Siz hozir vaziyat bilan kurashyapsiz. Siz vaziyat bilan kurashayotgan vaqtingizda siz kurashuvchi jangchini yo'q bo'lgansiz. Siz sevgini ko'ra olmaysiz. Siz ichingizda zavqni uyg'ota olmaysiz. Birinchi navbatda Allohni tan olishingiz kerak bu uchun. U yaratgan taqdir ekanligini, bu hayot vaqtincha ekanligini, hammaga berilgan umr o'lchovli ekanligini tan ola bilishingiz kerak. Buning uchun siz yaratganni tan oling, taning va hozir siz ukangizga qanday yordam bera olasiz? Siz o'tmish bilan xafagarchilik bilan o'tib o'zingizni ham, yaqinlaringizni ham qiynagandan ko'ra hozir nima qila olishingiz mumkin? Unga yordamingiz bo'lishi uchun nima qila olasiz? Uni siz kechirsangiz, uni ruhini tinch qo'ygan bo'lasiz. Siz o'shandagina siz o'zingizni ayblamang. Siz aybdor emassiz, siz yashayotganingiz uchun. Siz zavqqa to'lishingiz bu siz uchun ayb emas. Siz o'zingizga ukangizni yaqiningizni yo'qotganingiz uchun zavqlanishga o'zingizga ruxsat bermayapsiz. Sizda qanday motivatsiya bo'lsin? Qanday sizda kuch bo'lsin buning uchun? Siz o'zingizni ayblab turibsiz-ku. Siz tan oling. Taqdirni tan oling. Taqdirga rozi bo'ling. Assalomu alaykum azizlar. Hozir Shoiraxon juda ham Shoiraxonlik qo'rg'imni to'g'ri aytibdilar. Avvalambor hozir birinchi navbatda men o'zimni tanishtirsam, Maymunnazarova Salima Shakbarovna, Toshkent shahridan, ong osti dasturlari bo'yicha tabibman, uzoq masofadan davolovchi yangi davr tabibman, hozirgi kunda ustozim va kuratorlarman, ko'pchilik meni taniydi. Hozir shu o'rinda bir-ikkita narsa qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Juda ham ajoyib etdilar. Shoira Xoliqulovna, sizni chiroyli diagnostika qildilar, malodets. Shu bilan birgalikda bir-ikkita narsa aytib o'tmoqchiman. Nima desa bo'ladi? Dasturlar ikki turga iboratda, foydali va buzg'unchida. Hozir sizni yutug'ingizdan, g'alabangizdan hammasi o'zingizga bog'liqda, hamma narsa o'zimizdan boshlanadi. Agar siz mashi o'zingizga kerakli bo'lgan yorqin qirralaringizni topsangiz, o'zingizni kechira olsangiz, kechirmashlar juda chiroyli etdilar, boshqa qildilar. Ana o'shani siz qachonki o'zingizga ishonch bildirib, o'zingizni ustingizda ishlaganingizdan keyin siz bemalol o'zingizni o'sha yorqin qirralaringizni topib chiqqaningizdan keyin siz o'shandan keyin imkoniyatlarni, sizga berayotgan, kelayotgan narsalarni ko'ra olasiz-da? Ato hozir sizga berilayotgan imkoniyatlar bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi, siz undan ko'ra olmaysiz. To pozitivga o'tmagunizcha. Ya'ni o'sha ong osti dasturlar, buzg'unchi dasturi to biyol foydali dasturga o'zgartirmaguncha. O'zingizga nima qilsangiz mazza qilasiz, o'shalarni topib qoling. Nimadan lazzat olasiz? Nima qilsangiz sizni xursand qiladi? Nima qilsangiz kayfiyatingiz ko'tariladi? Men obязательно mana hozir hamma qizlar gapiryapti. Mana ular ham juda ham chiroyli aytdilar, chuqurroq darajada gapirib berdilar. Siz o'tiringda aniq qiling. Mana oddiy ochiq havoda ertalab saharda azonda tursangiz ham juda ham mana shu negativ o'y fikrlardan ham ketiladi, yangi insightlar keladi, boshqa qiladi. O'shaning uchun o'zingiz ustida ishlashni boshlang. Juda ham chiroyli affirmatsiyalar beriladi. Katta kanalda ustozimda juda ham kerakli bo'lgan, hammaga kerakli bo'lgan maslahatlar beriladi. Hattoki men o'zim o'shani ham o'qiyman. Mana mana shulardan foydalansangiz bo'ladi. Shunda rahmat. O'zimni qo'shib tursam bo'ladimi? Buni boshqalar bo'ladi, chunki sizda bo'layotgan jarayonda bu qo'shningizda emas, yo'q beginada emas. Bu sizni ichingizda ketadi. O'sha ichki his-tuyg'ularingiz siz hammasi zo'r bo'ladi. Shunda rahmat. Qo'shimcha amaliyot beray Gulnora sizga. Siz mana hozir Salimaxon aytganlaringizni turgan vaqtingizda 6 varaq amaliyoti bor, shu 6 bet. O'sha paytda sizni xayolingizga nima keladigan bo'lsa, hammasini qog'ozga tushirasiz, har birini yozib chiqasiz va ichingizdan uni jumla tuzishga,
Gapni chiroyli chiqishiga ahamiyat bermaysiz. Yaxshi so'zmi, yomon so'zmi, sizning miyingizda nima bo'layotgan bo'lsa, o'sha payt nima esingizga kelayotgan bo'lsa, barisini yozasiz va turib yoqib yuborasiz. Sizdagi mana shu negativ holatlarning ketayotganligini his qilasiz. Hissiyot bilan bajarasiz. Albatta, sizning miyingizda band qilib turgan narsalar bo'shaydi. Sizda hayotga o'shanda zavq uyg'onishni boshlaydi. Buni har kuniga ertalabga bajarsangiz bo'ladi. Bo'ldi, mavjud. Juda rahmat. Sog' bo'linglar. Bulabzana ajoyib o'quvchilarimizdan biri. Azizlar, yana kim kelgandi? Diagnostikaga, keyingi ishtirokchiga o'tamiz. Yana bormi diagnostika olmoqchi bo'lganlar? Kim bor? Diagnostikada, bugungi diagnostikada akvariumda qatnashmoqchi bo'lganlar. Azizlar, mehmonlarimiz bormi bizani? Yana? Ishtirokchimiz qani? Boshqa yana kim bor bu yerda? Salima, katta rahmat azizam. Yana kim bor diagnostikaga yozilgan? Aziza, Sitora, sizlar diagnostika olishni istamaysizlarmi? Kim yana diagnostikaga yozilgan bugun? Qolganlar kirishmadimi diagnostikaga yozilganlar? Hamma jim. Demak, diagnostikaga yozilganlar bugun tugadimi diagnostikamiz shunday qilib? Sitora. Da, mana как раз hozir Sitorani ushlaymiz-da, hammamiz Sitoraga diagnostika qilamiz. Давайте, Sitora. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum. Qani, nima bo'layapti? Qanday savolingiz bor? Chiroyli qilib diagnostika qilib hozir maslahat berib yuborishadi. Bizni intuitologlarimizni konsultatsiyalari $100 turadi, diagnostikalari $50 turadi. Shuning uchun hozir bepulligida foydalanib qolinglar. Давайте, foydalaninglar. Ustoz, hozir ayni damda bolnitsada biz o'g'lim bilan epilepsiyasi qo'zg'adi-da yana. Shuni yengish uchun nimalar qilsam bo'ladi? Bu 3-chi marta takrorlanibdi. Uje 1-chi marta o'tgan yil bo'lgandi, 2-chi marta aprel oyida bo'ldi, 3-chi marta mana shu kecha bo'ldi. Shu uchun bolnitsada biz. Xo'p, hozir kim diagnostika qiladi Sitorani? O'g'lingiz necha yoshda Sitora? 5 yoshda ustoz. 5 yoshda. Kim diagnostika qiladi? Qizlar qilmaganlar qilinglar yigitlar. Qilib tashlaysiz. Qilmaganlar qilinglar. Ulardan oldin yosh gapirish noqulay bo'lyapti. Aytib boraman. O'shada qo'lga qilmaganlar tez-tez boshlaysizlar. Давайте, давайте. Ставим сериалы с Ситора Блан. Стас, Ситора, узымызды менеджер қызымыз ма? Там, қанда бар ма? Йо-йо-йо. Егітлерім гапырсын, егітлер. Башқасы. Стас, егітлерім гапырсын, егітлерім. Томаша қылшы ер. Оларда ем супер нәтижелер бар. Аха. Гапырышады ма егітлеріміз бізаны? Диагностика қылшыға тәйер мысла? Diagnostika qilmasanglar, boramiz hozir o'rningizlarga. Hozir ishlab boramiz. Tajman qiling. Qiling, Shahnoza Hidoyatova, qiling. Xo'p. Assalomu alaykum, aziz guruhdoshlar. Assalomu alaykum, Sitoraxon. Mening ismim Shahnoza Hidoyatova. 40 yillik pedagogman. Talabani tabiblik kurslarida Izabella, Ilohayol, mana artentitsi kurslarida o'qidim.
ham o'zim mutaxassisligim logoped psixolog lavozimda bo'lganim uchun ozgina qiziqish bildirdim shu ayol bilan ishlashga. Xo'p, mana endi diagnostika qilaman, Sitoramı desmiz? Sitora. Sitora, hamma nimani kamerani o'chirib qo'ysam bo'ladimi? Ha, albatta, albatta. Sitoraxon, sizi birinci energetik markazizda farzandingiz dünyaya kelishidan oldin sizde qandaydir ruhiy zo'riqish bo'lganmi? Qandaydir xafagarchilik bo'lganmi? Ichki norozichiligingiz bo'lgan farzandingizga nisbatan, nafaqat farzandga nisbatan, hayotga nisbatan xafagarchiligingiz ko'payib ketgan, ishonchsizligingiz ko'payib ketgan. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringizda ozgina yaxshi emas holatlar bo'lgan. Bu holatlar sizni ichki embrioningizda ham va o'zingizda ruhiy holatingizda ham zarar bergan. Natijada siz bilmagansiz, shu o'zim tanam bilan bo'lyapti bu holat, o'zim ruhim bilan bo'lyapti degansiz, lekin bu ichingizdagi embrionga ham o'zbek bog'liq ta'sir qilgan. Sizdagi bu holatlar hayotdagi hayotingizdagi o'sha yashab turgan, yashash uchun kurash hayotingizdagi ko'p yetishmovchiliklar bo'lgan. Yetishmovchiliklar sabablarini bilolmagansiz, ko'p narsada o'zingizni nihoyatda ayblagansiz, ko'p narsada o'zingizni ayblagansiz. Natijada bir masalani yechaman desangiz, ikkinchi masala kelib chiqurgan, masalalarga ulanvergan. Lekin shu holatda ham bolangiz bu olamga vaqti soati bilan Allohning irodasi bilan dunyoga kirib kelgan. Farzandni o'zingiz biologik ravishda dunyoga keltirgansiz. Ha, farzandingiz tug'ilganingizda xoti yig'lamagan. Menimcha yig'lamagan. O'sha birinchi bir yillik davomida ham bolangizda patologik holatlar bo'lganini bilgansiz. Lekin uncha ahamiyat qilmagansiz, chunki sizda shu bolaga nisbatan ahamiyat qiladigan darajada ruhiy kayfiyat bo'lmagan. Muammolaringiz bolaga qaratilgan darajada, bolaga beriladigan darajada onalik muhabbat bilan beriladigan darajada bolaga e'tibor qilmagansiz. Qachonki bola sudurishni palajiniga tushganda yoki shu sudurishni holatga tushguncha bo'lgandagi sizga yoqmaydigan rivojlanishlarni ko'rgansiz, bolangizda g'ayrioddiy bir chirib noymi yoki bo'lmasa ko'p immuniteti tushib ketib, ko'p sog'lomsizlik bo'lgandan keyin sizlar er-xotin masalalarni nariga qo'yib, bolalarga qarashga tushgansizlar. Bola e'tibordan qolib ketgan, bola muhabbatdan qolib ketgan, bola ota-onasini rozichiligidan qolib ketgan. Natijada hozirgi kunda ota-onasini to'liq negativiga to'yingan bola qaytim energiyasi bilan ota-onasiga o'zini holatini bayon qilyapti. Xo'p, endi ikkinchi energetik markazi bo'yicha munosabat bildiradigan bo'lsam, Sitoraxon, haligacha siz turmush o'rtog'ingizga nisbatan muhabbat ko'zi bilan qaralmayapsiz. Hattoki turmush o'rtog'ingizga emas, o'zingizga ham nisbatan muhabbat ko'zi bilan qaralmayapsiz. Ko'p xafa bo'lasiz. Nimaga ham bu dunyoga kelganman men degan nolishlaringiz ko'p bo'ladi. O'zingizni Alloh tomonidan yuborilganingizni, yelkangizga qo'yilgan vazifalaringiz ko'pligini his qilmaysiz. Tashqi dunyodagi muammolarga ko'p narsani sabab qilasiz. Tashqaridagi insonlarni sabab qilasiz. O'zim masalani yechaman, o'zim masalanga yetishga qodirman degan mas'uliyatni yelkangizga ololmaysiz. Tashqaridan kimdir kelib yordam berishga yordam beradi deb ko'proq
çıkardığı insanlara müracaat kılasız, aynısı doktorlara. Aslında muammo sizni o'zingizni qalbingizda ichki ruhiy holatingizda turganiga ilmiy darajangiz yetmaganligi uchun aytaman. Chunki bu narsa ilm bilan anglash qilish kerak bo'ladi senim. Bu har qanday yaxshi narsaga erishganingiz bu Allohning fazli bilan, har qanday yaxshi narsaga erishmaganingiz bu sizning ilmsizligingizdan bo'lib chiqadi. Shu narsaga e'tibor qaratishni xohlayman. Endi bolangizga yetarlicha dastatishni munosabat bildirishingiz uchun yeterliçe uşa doktor muolajalarini dori darmonlarga yetishsam hammasi moddiy tarafga ketib qoladi. Oilangizda turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lmagani uchun moddiy tarafingizda ham ozgina muammolar bor. Yordam beradigan kimdir bo'lishini nimagadir ichingiz xohlaydi. Aslida hamma yordam Alloh taologa ongiz o'sha narsani anglab yeta olmayotgani uchun ozgina muammolaringiz bitta muammo yetsa ikkinchisi kirib kelyapti. Avvalo o'zingizni bolaligingizda siz o'zingizni tan olib, o'zingizni sevib, o'zingiz muhabbatga to'yinib o'sgan inson bo'lmaganligingiz uchun o'zingiz muhabbat lazzatini his qila olmaganligingiz uchun kerakligicha muhabbat lazzatini bolaga bera olmayotganingizni ongingiz hali anglab yetmayapti. Buning ustida siz ishlashingiz kerak. O'zingizni muhabbatga to'yintirish texnikalari bor. Bizda juda ko'p chiroyli texnikalar ustoz tomonidan berilyapti. O'zingiz muhabbatga to'yinishingiz, o'zingiz sevgiga to'yinganingizdan keyin siz birinchi navbatda bu muhabbatni turmush o'rtog'ingizga berasiz. Turmush o'rtog'ingiz bilan birlashib farzandingizni muhabbatga to'yintirasiz degan umiddaman. İçki o'zingizni ifoda etishda faqat siz negativlarni ifoda etasiz. Pozitiv yutuqlaringizga bo'ladi sizning pozitiv yutuqlaringiz, ya'ni ijobiy yutuqlaringiz bo'ladi, xursandchiliklar bo'ladi. O'shalarga e'tibor qarata olmaysiz. Faqat negativ qapolyada yashab qolgansiz. O'zingizni to'g'risini agar qo'pora deb qabul qilmasangiz, qurbon pozitsiyada, bechora pozitsiyaga tushib qolgansiz. Bolangiz bu ruhni xohlamaydi. Onajon, men qurbon pozitsiyada bo'lishingizni xohlamayman deb bolangiz sizga har doim aksizni ko'rsatib beradi. Sudurishning holatli sizni aksiz bo'ladi. Xo'p, ilohiy quvvatlaringizni anglashingiz, ilohiyatdan Robbiga bo'lgan muhabbatni anglashlaringizga ozgina sizni tushunchalaringiz kamlik qilyapti deb o'ylayman. Albatta, siz ayol bo'lib bu dunyoga kelgansiz. Biz Natalya ustoz, men shunday tushunamanki, ayolni Alloh ham behikmat yubormasdi. Yubormaydi. Ayol yaratuvchi deb yaratadi. Yaratuvchi Rabbimiz yaratuvchi bo'lgani uchun o'sha yaratuvchilik sifati ayolga ham berilgan. Shu taraflaringiz bilan faxrlanish kayfiyatlari sizni kamlik qiladi. Ayolligingizdan faxrlanish, hayotdan faxrlanish, sevgi, muhabbat bilan lazzatlanib yashash umuman sizni ongingizga bu dastur kirmagan senim. Lekin bu ongni har qachon ham mana bugun bo'lsa, bugundan qayta dasturlashingiz mumkin. Chunki hech qachon o'zgarishlar uchun kech degan narsani o'zi yo'q. Kecha qoldim, endi nima ham bo'ladi? Chunki bugun anladingizmi? Demak, bugun tug'ildingiz. Bugun tug'ildingizmi? Bugun baxtga to'ldingiz. Bugun baxtga to'ldingizmi? Bolangizni bugun baxtga to'ldiringiz va doktorlarning muolajasi emas, o'zingizning sevgi muhabbatingizgina bolangizni bu sog'lomsizlikdan olib chiqib ketishga anglash qilishingizni so'rayman. Yana qo'shimcha Katta rahmat, Hidoyat va Shahnoza opa. Sitora, nima deysiz azizam? To'g'ri, norozichiliklar juda ham ko'p ichimda. Ikkinchi o'g'limni homilador bo'lganimda turmush o'rtog'im bilan kelishmovchiliklar ko'p bo'lardi. Tug'ilgunga qadar. Tug'ilishiga ham hech kimga nima qilmasdan o'zimiz borganmizda turmush o'rtog'im bilan hech kim yordam bermagan, o'zimiz borib ikkalamiz tug'ruqxonada partnyor bo'lmaganda o'z dunyoga keltirganman. Aytganlarida rostaram yig'lamasdan tug'ilgan. Keyin nimaga yig'lamayapti, nimaga yig'lamayapti deganimdan keyin urib yig'latganlarda katta farzandimga, keyin kichkinamga nisbatan bu ikkinchi o'g'lim razrajitelnida balki mana ichimdagi tuyg'ularimni ko'rsatib berar rostaram hayotga nisbatan unaqa noroziliklar, razrajitelni sportda juda ham nolish ko'p shu o'g'limda. Sal nimaga ham hamma narsadan ayb qidirib, nolib, urush qilib, shunaqa qilib yuraydi-da. Malayets, Shahnoza Hidoyatova, qanday amaliy mashg'ulotlarni maslahat berar edingiz?
Hop, qanday amaliy maslahat? Avvalo bu dunyoda o'zlari bu dunyoga kelganlarida o'zlarining kelinchi bo'lgan ota-onalarini muhabbat qo'shlarini so'rayman. Chunki o'zlari ota-onalaridan rozi bo'lib, ota-onalari bu dunyoga kelishlari sabab bo'lganlariga, ota-onalariga minnatdorchilik bildirishlarini xohlardim. Chunki hamma energiya ota-onadan bo'ladi. Ota adajonim, onajonim bu dunyoga keltirganingiz uchun minnatdorman. Bergan taqdirga Allohni minnatdorman. Minnatdorchilik kayfiyatiga kirishlarini taklif qilgan bo'lardim. Keyin o'zlarining ayolliklarini qabul qilganliklarini, ayol o'zi kim deganda, ayol o'zi kuchli shaxs degani. Har qanday ayol kuchli shaxs. Men boya aytib o'tdim, ayol bu yaratuvchimi? Yaratuvchi Allohga bu xos sifat bo'lgani uchun Alloh butun katta quvvat maydoni Allohda bormi? O'zvi aqlan, his bilan Robbiga bog'langan holatda meni yaratuvchi qilib yaratdingmi? Men yaratuvchiligimdan faxrlanaman degan holatda o'zlariga katta o'zlarini qabul qilish motivatsiyani qabul qilish kafiyatini o'zlariga singdirishlarini affirmatsiyalar bilan yoki yuklamalar bilan yoki pozitivni energiya bilan yoki bo'lmasa o'zlariga shu paytgacha past baho berganlari uchun u Robbiga tavba qilishlari bilan endi men tamom yoshim kattaroq bo'lgani uchun tavba qilish mashqlari bilan o'zlarini tan olishlarini xohlayman. Ayolliklarini tan olishlarini. Yana shunaqa insonlar borki tirnoqqa zor. Tirnoqqa zorlar qancha? Alloh bilan onalik maqomi bilan beribdi. Xo'p, turmush o'rtoqlari yonlarida turmasa, turmasa bo'pti, nima bo'pti? Bugun turmasa ertaga keladi. Men shunday farzand tarbiya qilamanki, turmush o'rtog'im o'zlari meni eshigimga kiradilar degan, men kuchli ona bo'la olaman, qo'limdan keladi, uddalayman degan motivatsiyada o'tishlari kerak. Birinchi o'zlari bilan o'zlari ishlashlari kerak. O'zlari ruhlangan sari onalik energiyasi bolaga o'tadi. Bola lekin ruhlangan sari undagi sog'lomsizlik avtomatik yaxshilanib boradi. Bolani sog'lomsizligi onani aksiomasi deb aytaman. Juda ham chiroyli diagnostika bo'ldi. Har bir dastur bitta ko'rsatilib o'tildi va hattoki o'tmishda bo'lib o'tgan voqealar ham juda chiroyli aytib o'tildi. Shahnoza Hidoyatova, katta rahmat va foydali maslahat, ya'ni konsultatsiya ham chiroyli bo'ldi. Sitora, sizning fikringiz qanday? Bu mashqlarni qila olasizmi? Ha, albatta. Chunki Rostan ham aytib o'tganlariga, aytib o'tganlarida menga o'zimga nisbatan inkorlarim ko'pda. Hattoki ayol sifatida ham o'zimni qabul qila olishim juda ham qiyin bo'lganda menda. Hattoki tana tuzilishimda ham bu narsa seziladi-da, mana ozgina naqa. Bukchayibroq yuraman-da. Hozirda buni ustida ishlashni boshladim. Nimaga fitnesga qatnashni boshladim. Bunaqa tanamni tik tutishni xohlayapman-da. Haqiqiy ayolga aylanishni xohlayapman. O'zimni ustimda ishlashni boshladim. Albatta tavsiyalar uchun rahmat. Harakat qilaman, yana o'zim ustimda ishlab ayollik energiyalarimni oshiraman. Mendan sizga ilohiy ayol 6 treningimiz. Sovg'a. Alloh razı bo'lsin. Ura! Alloh razı bo'lsin. Super ustoz, supersiz. Молодец. Juda ham ajoyib. Qo'nib ketdik. Setor azizam, tabriklayman. Yana kim? Bu yerda Dilnoza ham diagnostika olmoqchi. Dilnoza, shu yerdamisiz? Diagnostika olmoqchimisiz? Kim yana diagnostikaga? Molodets. Xayrlikech hammaga. Men kelajak insonlar akademiyasi menejeriman. Hozirgi vaqtda tabib kursida ham o'quvchi bo'lib ishtirok etyapman. Diagnostika olmoqchiman. O'zimni hozirgi holatlarim haqida bizga yaqinda boshqa shaharga ko'chganimiz uchun yangi joy, yangi uy. O'shaning uchun qanaqadir moslasha olmayapman. Ya'ni oldingi qiladigan odatlarimni, ya'ni erta tongda turib yurish mashqlarim bor edi. Bundan tashqari yana boshqa mashqlarni bajarar edim. Hozir hech qaysini bajargim kelmaydi. Hatto do'konga ham chiqqim kelmaydi. Ningadir ko'chaga bolalarim bilan ham sayrga ham chiqolmayapman.
Asosan uyda o'sha telefonimdagi bordan foydalanib, darsliklarim bilan, undan tashqari ham mijozlarimiz bor, mijozlar bilan yozib vaqtim o'tadi. Keyin ko'proq men hayol qilishni yaxshi ko'raman, kelajagim haqida o'ylab, rejalar tuzaman, chiroyli qo'shiqlarni eshitib, o'shalarni amalga oshayotganimni tasavvur qilaman. Hozirgi vaqtda xuddi faqat mana shunaqa narsa, ya'ni orzularimni o'ylaganimni qanaqadir qalbim taskin topadi. Lekin ba'zida shunaqa bo'ladiki, o'sha narsalar amalga oshsa, bu tekin men bilan yomon voqealar sodir bo'ladiganday bo'ladi, qo'rqaman. Qanaqadir qo'rquvlar, tanqidlar, umuman ko'z oldimda boshqa narsalar kelib qoladi. Keyin bu holat qoladi. Aksincha ba'zida juda ham kayfiyatim ko'tarilib ketadi. Ba'zida nimagadir kayfiyatim tushib ketadi. Sababini ham bilmayman. Hozir sababini sizga bizning diagnostlarimiz aytib berishadi. Intuitologlar kim diagnostika qilib qo'yadi? Diagnostika qilmaganlar, marhamat. Kuchli intuitologlarimiz bor. Men qiling. Albatta. Assalomu alaykum ustozim. Assalomu alaykum azizam. Dilnozaxonni men qiling, diagnostika harakat qilib ko'ring. Assalomu alaykum Dilnozaxon. Yaxshimisiz? Men Manzura Abdunabiyevna. Kelajak voy. Insonlari, kelajak insonlari. Art intuitsiya. Ya, kelajak insonlari akademiyasining art intuitsiya kursining va art intuitsiya 5 kursining o'quvchisiman va hozirgi kunda tabiblikda ham o'qiyapman. Sizni diagnostika qilishga harakat qilib ko'raman. Ruxsat berasizmi? Albatta, ruxsat beraman. Xursand bo'lardim. Ustoz, men videomni o'chirib turaman, rostdanam juda ham hayajonlanib ketyapman nimagadir. Albatta, albatta. Dilnozaxon, hozir o'zingizni holatingiz haqida ozgina siz bizga aytib o'tdingiz, boshqa joyga ko'chib o'tdim dedingiz. Birinchidan bu boshqa joyga ko'chib o'tganingiz, bu sizni hozirgi kunda o'z o'rningizga tusha olmay qolganingizni, tusha olmay nima deydi, o'zingizni o'rningizni topa olmay qolayotganligingiz uchun siz qanaqadir shu holatga, shu sharoitga ko'nikmayapsiz. Chunki bu hozir siz ko'chib o'tgan joy umuman notanish. Birinchi marta kelib ko'chib o'tgansiz, keyin o'zingizda qanaqadir noqulayliklar his qilyapsiz, qanaqadir o'sha ko'chib o'tgan joyingizga nisbatan qoniqmayapsiz, sizda qoniqish bo'lmayapti nimagadir o'sha shaharga nisbatan, o'sha joylashgan joyingizga nisbatan qanaqadir e'tirozlaringiz bor, ichki e'tirozlaringiz bor, menimcha siz bu ko'chib o'tishdan oldin ham qanaqadir noroziliklar bildirgansiz. Endi menga shunaqa ma'lumotlar kelyapti. Siz endi ish qilin, hech narsa qilishingiz, qilgis kelmaganligi vaziyat ham shunga bog'liq. Lekin siz oldin harakat qilgansiz-ku mana shu paytgacha nima deydi, mana shu Talya Xalapani kurslarda o'qigansiz, ustozimizni kurslarda o'qigansiz. Siz ulg'aygan insonsiz. Lekin nimagadir hozirgi kunda o'zingizni ulg'ayganligingizni ham unchalik tan olmay turibsiz. Ulg'ayganligingiz haqida ozgina unutib qo'ygansiz. Endi bu hozir o'zingizga o'zingiz aytasizki, men ko'chib o'tdim. Bu bahona emas. Ko'chib o'tish endi bu hammada ham bo'lishi mumkin. Lekin siz o'zingizga yana bir kuch topishingiz kerak. Kuch topib, mana shu vaziyatni qabul qila olishingiz kerak. Har birta bergan Allohning har birta bergan ozgina sizga mana shu joyda nima deydi? Endi men sizga noshukurlik qildingiz deyolmayman. No, o'sha qabul qila olmaganingiz yuzasidan sizda ozgina ichki jang, ichki jar nima deydi? Shunga qarshilik ketyapti. Allohning taqdiriga ozgina rozilik bildiring.
Uşanda siz özünüzge özünüz yana kuch topasız, yana da öz üstünüzde ishlashib boshlaysiz, yana da kuchli mana qilayotgan ertalabki qilayotgan mashqlaringizga ham yoki boshqa ko'chaga chiqish nima deydi, odamlar bilan qo'shilishga harakat qiling. Agar siz yana da nima deydi, shu mana shu yerga ko'chib kelgan yangi insonlar bilan tanishishga harakat qilsangiz, sizda yanada ulg'ayish rivojlanib ketar ekan. Xudo xolisa, o'sha narsani siz o'zingizga o'zingiz ruxsat bering. Nimagadir ruxsat bermayapsiz. Bu o'sha boyish boshida aytganimdek, sizda o'sha ichki norozichilik boshidan o'z bor bo'lgan bu narsa. O'sha uchun sizda bu joyga ko'nikish ham xohlamayapsiz. Ko'nikish xohlagan taqdiringizda ham o'zingizga o'zingiz e'tirozlaringiz yo'l qo'ymayapti shu narsaga. O'shaning uchun siz hayotni boricha qabul qilingda. Inshaalloh menda hammasi zo'r bo'ladi. Mana shu joyga ham ko'nikib ketaman, mana shu joyda ham o'zimga kerakli insonlarni topaman degan affirmatsiyani o'zingizga yuklab olishingizni men nima deydi, tavsiya qilaman. Shu tavsiya qilaman hozircha mana shu narsalarni. Juda chiroyli. Malayka, yana bormi? Menga hozircha. Ustoz, mana qo'shimcha qilamanmi, ustoz? Albatta. Ha, Dilnoza, qo'shimcha qilishiga ruxsat berasizmi? Lekin men yana xohlagan bo'lardimki, men bu hozir gapimda anaqasi aytib o'tdim. Kelajakki orzularimni o'ylaganimda, o'sha hayolimga keladi dedim-ku. Dilnoza, men shu turda o'zimga Dilnoza, gulruh diagnostika qilmoqchi, qo'shimcha ruxsat berasizmi? Albatta, xursand bo'lardim. Albatta. Aytgan gaplar, mana shu kelajakda qiladigan orzularingiz, kelajakda orzu nima deydi? Siz hozir aytyapsiz, mana shu kelajakda qiladigan orzularim haqida ko'p o'ylayapman deyapsiz. Lekin o'ylayapsiz, lekin ozgina sizda o'ylaganingiz bilan o'zingizga, avvalambor Allohga bo'lgan ishonchingiz ozgina kamlik qilyapti. Siz Allohga juda ham kuchli ishonchda bo'lingda keldi Allohga qilib natijani Allohga qilib bering va o'sha qilayotgan orzularingizni vizual ham qilyapsiz, misol uchun nima deydi, o'ylayapsiz har kuni shu narsa haqida ko'p o'ylayapsiz. Ana shuni natijasini Allohga topshirib bering. Xudo, chunki siz to'g'ri yo'l emas, yo'lda ketyapsiz. Hech qanaqa sizda noto'g'ri yo'l yo'q. Faqat natijani Allohga topshirib bering. Natijani siz Allohga topshirib berishga ozgina qo'rqyapsiz. Sizda ichki qo'rquv bor. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun natijani Allohga topshirib bering. Malades Manzura, katta rahmat azizam. Gulruh, boshlang. Dilnoza. Mana hozir Dilnoza aytib o'tdilar-ki, ustoz, men yangi joyga ko'chib o'tdim dedilar. Yangi joyga ko'chib o'tdilar, yangi joyga ko'chib o'tgandan keyin bu tabiiy holki, bu adaptatsiya davri bo'ladi. Har bir holatda yangi davrda adaptatsiya davri bo'ladi. Bu 3 oygacha bo'lgan muddat oralig'ida bo'ladi. Keyin bular aytayaptilar-ki, o'sha adaptatsiyaga men o'zimni moslashtira olmayapman. Onglar shunaqa deyapti-da, men yangi muhitni qabul qila olmayapman. Boya hozir Manzura aytgan qo'rquv bor bularga. Keyin men ko'proq vizualizatsiya qilyapman deyaptilar. Kelajak haqida o'ylayapman. Bular bugunda yashamayaptilar-da, bular kelajakka ketib qolyaptilar. Del Karnegining bitta gapi bor-da. O'tmish bilan kelajakni temir darvozalar bilan yopib, o'rtada bugundagi holatda yashang, bugungi kunda yashang degan gaplari bor-da. Xuddi o'shanday, bular bugunda yashamayaptilar-da, adaptatsiya davrida moslasha olmasdan faqat kelajakni, yo'q narsani o'ylayaptilar. To'g'ri, vizualizatsiya qilish kerak, kelajakni o'ylash kerak, lekin shu bilan birgalikda bugunda harakatda bo'lishlari kerak. Maslahatim mana shu, harakat. Bugungi kunlarda yashasinlar nima deydi, maqsad qo'ysinlar o'zlarini oldilariga, o'sha yangi uyga, yangi davrga, yangi o'sha mahallaga, yangi ish joyga o'zgargandir, o'sha joyga o'zlariga maqsad qo'yib, avval kichik
Masalan maqsad qanday boshlanadi? Bir haftalik maqsad tusinlar, undan keyin uni bir oyga aylantirsinlar. Mana shunday qilib, vaqt o'tishi bilan o'sha bugunda yashab qo'yganlarni bilmay qoladilar. Malades. Maqsadim juda chiroyli konsultatsiya, juda ham chiroyli maslahat. Maslahatim o'sha anuq bugunlik kunlarda yashasinlar, maqsad tuzib. Malades. Dilnozam, gapiring azizam. Rahmat Gulruh. Manzura opa sizga ham rahmat. Hozirgi kun bilan yashayman albatta, lekin aytganlaridek ko'proq kelajak haqida o'ylaganim uchun balki shunaqa holatlar bo'layotgandi. Lekin hozir hayotimda oldimga qo'yayotgan maqsadlarim har biri sekin-sekin asalikda har biriga erishib boryapman. Bundan juda ham xursandman. Kelajakda ham xudo xohlasa katta-katta yutuqlarga erishishimga ishonaman. Malatsi. Yana kim? Ustoz. Dilnozaga ozgina qo'shimcha qilsam maylimi? Albatta. Dilnoza, men ustoz, mana shu sizni guruhlaringizda o'qishga kelishimda Dilnoza bilan juda ko'p bog'langanman-da, ko'p ma'lumotlar so'raganman. Qandaydir qalban yaqin bo'lib qolganman bu qiz bilan. Shuning uchun hozir qo'shimcha bergim keldi ma'lumot. Dilnoza, siz bir narsadan xursand bo'lishingiz kerak. Siz o'zingizni qulaylik zonangizdan, komfort zonangizdan chiqqansiz-da. Bizda hamma vaqt biz o'sha o'zimizni qulayliklarimizdan chiqqan vaqtimizda mana shu ichki qarshiliklar bo'ladi. Siz o'sha ichki qarshiliklaringizni yengishga harakat qiling va siz uchun bu yangilik, yangi o'sish davri, yangi pog'onaga chiqish davringiz. Siz buni sevgida qabul qiling va so'zlaringizga e'tiborli bo'ling aziz. Sekin-sekin degan narsani aytyapsiz. Yo'q, biz tezlik davrida yashayapmiz. Hammasi juda tez, oson, yengil bo'lishi mumkin. Shuning uchun ichki motivatsiyangizni ko'tarib olasiz, ozgina hayotga zavqingizni oshirib olasiz. O'sha joydagi eng yaxshi qulayliklarni topishga harakat qiling. Siz uchun bu yangi ochilish, yangi pog'ona. Tabriklayman. Malatsi, katta rahmat. Kimda yana? Kim yana yozilgan bugun? Dilnoza. Gapiryapsizmi, gapiring. Menimcha, mening fikrim Dilnozaxon onalariga o'ta mehribon bo'lishgan. Men shu mehr qandaydir o'sha narsaga yetishmayapti bu qizda. Necha narraqqa ketishganligi uchun. Azizlar, o'tta yana boshqalar ham bor. Iltimos, vaqtimiz ham kam qolyapti, uje 2 soat bo'ldi. Yana kim yozilgan bugun diagnostikaga? Iltimos, gapiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapiryapsizmi? Rahmat. Men yozilgandim bugun. Savolim bor edi. Ammo-da yaqinda yangi uyga ko'chib o'tgandim. 1 yil bo'ldi-da ko'chib o'tganimga. Shundan beri qanaqadir qarzlarga kirib qolyapman-da. Kam 16 yil turmush o'rtog'im bilan yashagan bo'lsak, chiqib ketish shunaqa bo'lmaganida. Chiqib ketolmayapmiz shunda. Tushunasizdan maslahat so'rayman. Kim diagnostika qiladi bularni holatini? Nima bo'lyapti bularda? Diagnostika qilayin ustoz, maylimi? Albatta. Konsultatsiya berdim. Albatta. Ustoz, avvalambor assalomu alaykum, barchangizga xayrli kech. Men Rohat Ahmadaliyevna, kelajak insonlar akademiyasi o'quvchisi, art intensiya. Tanishganimdan xursandman. Minnatdorman. Siz bilan tanishganimdan xursandman men ham. Xursandman. Rahmat. Ruxsat berasizmi videoni o'chirib olishga? Da, albatta, albatta. Azizam, ismingizni aytib, diagnostika olishga ruxsatingizni berishingiz kerak. Aha, ismim Muminova Zibnisova. Diagnostika olishga ruxsat beraman sizga. Tushunarli. Hozir xabar beraman. Xo'p. Azizam, sizda shunday holatlar bo'lyaptiki, qandaydir oyoqlaringizda charchoq holati, ya'ni kelajak sari harakat qila olmayapsiz. Ya'ni siz oldinda kelajakdan qo'rquvlaringiz bor. Ya'ni ichingizdagi qaysidir ma'noda
orzularingiz, maqsadlaringiz, niyatlaringizni oshkora ayta olmayapsiz. Faqat diqqatingizni qarzga qaratib qo'yapsiz. Bilyapsizmi shuni? Siz, ya'ni e'tibor qayerda bo'lsa, yaratilish o'sha yerda bo'ladi. Ya'ni o'zingizni e'tiboringiz bilan birgalikda yaratilishni yaratib qo'yapsiz o'zingizni nikohingizda. Ya'ni o'zingizni nazdingizda. Buning uchun oilada bu holatlarda ham oilada er-xotin munosabatlari ham ozgina yaxshi emas holatlarda. Sizda xavotir, hadiklar bor. Xuddi ertangi kunda qo'rquvlar bilan siz fundament qurib olyapsiz-da. Buning uchun ko'proq siz o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Diqqatni yaxshi tomonga qarating, sevishni biling, o'zingizni ko'ra oling hayotingizda, ya'ni rivojlanayotgan hayotingizda. Hamma narsani boricha qabul qiling. Demoqchimanki, har qanaqa vaziyatda ham o'zingizni fundamental holatingizni tan olsangizgina, ana shu sizni hayotingizga kelayotgan qarz holatlari o'z-o'zidan nima desam bo'ladi, o'zini tark eta oladi. Demak, birinchi navbatda ongga ko'rsatgan holatda har bitta narsani izma-iz yozish kerak. Affirmatsiyalarni qilish kerak. Ichingizdagi negativ holatlardan qutulishingiz kerak. Bu albatta oson bo'lmaydi. Siz hozirgi holatda sizga juda katta imkoniyat berdi bugundan Alloh sizga. Nima uchun? Sababi siz bugungi kunning g'olibasiz. Bugungi ustoz Talya Xalabani, ya'ni bugungi juda katta tashkil etilgan akvariumda siz qatnasha oldingiz. Bu sizning nasibangiz. Sizga bugundan boshlab juda katta poydevor berildi. Siz bugungi kuningizni qutlang va qabul qiling. Mana shundan keyin siz etap-etap yuqoriga, ya'ni yaxshi natijalarga chiqayotganligingizni his qilib yashaysiz. Keyingi holatda hamma narsani qabul qiling. Oyoqlaringizda og'riqni sezyapman, ya'ni matkalaringizda ham o'zgarishni sezyapman. Bu holat kimdandir xafachiligingizni ko'rsatib beryapti. Ya'ni erkaklardan ham xafachiligingiz bor. Qabul qila olmayapsiz ko'p narsani. Qo'rquvlaringiz bisyor. Qo'rquvlarning ichida qolib ketgansiz. Siz etap-etap chigallashib ketgandingiz, siz ongingizda hamma narsa tartibsiz holatda ko'payib ketgan. Mana shu holatlarni birinchi navbatda etap-etap joylashtirishimiz kerak. Va mana shu joylashtirish mobaynida sizda o'z-o'zidan anglash keladi. Anglash bu juda katta natija. Inson anglagandagina katta natijalarga chiqish mumkin. Men vaqtni ko'p olib o'tirmayman. Ya'ni siz qanchalik darajada o'zingiz ustingiz ishlay olsangiz, hamma narsa o'z-o'zidan kirib kelaveradi. Ko'proq affirmatsiyalar qiling. Ya'ni guruhda mana ustoz misol uchun juda katta bugungi darsni e'lon qildilar va mana shu darsni e'lon bo'yicha hammadan o'zi faqatgina mendan emas, hammadan o'zingizni maslahat nima desam, o'zlarining maslahatlarini oling. Mana shundagina siz rivojlanishingiz chiroyli bo'ladi. Faqat diqqatingizni pozitiv tomonga qaratsangiz, o'z-o'zidan ongga yo'lni ko'rsata olsangizgina, ya'ni ong yo'lni ko'rsa kifoya. Hamma narsa o'z-o'zidan kelib chiqaveradi. Demoqchimanki, azizam, demoqchimanki, bugungi kun g'olibasini, nashidasini suring. Bugundan boshlab sizga Alloh buyuk ne'matlarni berdi, buyuk ajoyib tafavvut holatlarini berdi. Siz o'zingizni qabul qilgan holatda birinchi qadamni qo'ya oldingiz, ya'ni fundament yarata oldingiz. Va mana shu fundamentni juda chiroyli bino qursangiz bo'ladi. Hammasi o'z qo'lingiz azizam. Eng kerakligi tan olishni biling. Tan oling o'zingizni. O'zingizni tan olsangiz, hamma narsa o'zgaraveradi. Raqqosa raqsni tushishni bilmasa, yerni qiyshiq degan ekan. Ana shuning uchun o'zingizni har bitta yaxshi va yaxshi emas holatlaringizni qabul qilsangizgina, mana shundan keyin kelib chiqaveradi. Hattoki mana shu sizga kelayotgan qarz holatlari ham sizga Alloh taolo juda katta manfaatni yaratib qo'ygan. Ya'ni har bitta yaxshi emas holatingizda xayrlisini yotqizadi Alloh. Demak, sizga juda katta xayrli ishlar kelyapti va bunga oz qoldi. Shu maslahatlarimizga va ustozimizdan va mana guruhdoshlarimizdan, buyuk institutologlarimizdan o'zingizga kerakli natijalarni kurs, mana shu akvarium mega aksiyasida oxirigacha qatnashib, yaxshi natijalarga erishib, yaxshi maslahatlarning egasi bo'lib, juda katta muvaffaqiyatlarga chiqishingiz ko'rinadi, xudo xolasa. Azizam, mana maslahatlarim ko'p edi, lekin vaqt yetmaydi. Bu yerda hamma gapirish kerak. Xato, juda ham chiroyli diagnostika qildingiz, juda chiroyli maslahatlar berdingiz. Nima deb aytasiz o'zingiz? O'zingiz nima deysiz? Mohira to'xtab turing, hozir bu yerda yana o'quvchilar, yana ishtirokchilarimiz bor. Ular ham diagnostika olmoqchi. O'zbekistonda o'sha soat kechasi 10 bu yog'iga o'sha bolalar uxlaydi, o'zlaringiz bilasizlar. Shuning uchun kelinglar tezroq tugataylik. Gapiring, o'zingiz nima deysiz? Yoqdimi sizga?
Diagnostika ve konsultasiya. Mikrofoningizni yoqing. Menimcha internetlar tushib ketdi yo'q ustoz. Alo, alo. Ustoz, eshityapsizmi? Da, da, da. Ha, ustoz muxlisizmi? Har doim YouTube'ga yuklagan videolaringiz ko'rib boraman. Qanaqasi qoldirmay. O'shanga o'zimga motivatsiya olyapman. Shunga shunaqa qabul etganlarga ongimni shunaqa qarzlarga kirib ketishimga shuni nima deydi shu aksiyada qatnashishga juda ham harakat qildim. Xudoga shukr yetib oldim. Rivojlanmoqchiman. O'zimni rivojlantirmoqchiman. O'shaning uchun har doim sizni kuzataman. Telegramda ham, Instagramda ham, YouTube'da ham. Muxlisizman. Azizam, yana bir narsani aytib o'tishni joiz deb bildim. Uzr, vaqtingizni olyapman. Sizga juda chiroyli maslahatim bor. Eng chiroyli mani hayotimda 3600, eshityapsizmi? 3600 gradusda. 3600 gradusda o'zgarish sodir bo'lgan. Men buning uchun ustozim Taliya Xalabaga cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. O'zimni ustimdan g'alaba qozondim. Ustozni bitta so'zdan yaxshi ko'raman de. Har kim o'zini ustidan g'alaba qozonsagina, ana shu inson g'olib hisoblanadi deylar. Ularning mimikalari, xatti-harakatlari, har bitta narsa Alloh taolodan biz so'rab olganmiz ustozdan. Bitta birinchi izabilator kursida men juda ham kuchli ochilganman. O'z-o'zidan tabiblik prof kursiga to'lov qilganman va bugungi kunda prof kurslarda ta'lim olyapman. Juda ham super natijalar. Mana sizga juda katta maslahatim, ustozni Izabilya hamda ilohiy ayol texnikalarida ishtirok eting. Nihoyatda niyatim bor, Молодец, рухсат берейсізге. Tanışkanımdan juda ham xursandman, ovozlari eshitganimdan, tanışkanımdan juda ham xursandman. Молодец. Rahmat azizlarim. Hozir esa bizni bu yerda bir ishtirokchimiz bor, Zulxumor Qarshiyeva. Zulxumor Qarshiyevaga kim diagnostika qilishga tayyor? Zulxumor Qarshiyeva hozirgi holatini diagnostika qilish kerak va holati bo'yicha foydali maslahat berilishi kerak. Kim tayyor diagnostika qilishga Zulxumor Qarshiyevani? Assalomu alaykum. Ustoz, men Zulxumor Qarshiyevani xatlarini o'qib, hozir tanishib turgandim. Mumkin bo'lsa, agar boshqa intuitologlar qarshi bo'lishmasa, men diagnostika qilmagan intuitologlar qani sizlar diagnostika qilmagan? Azizlar, diagnostika qilmaganlar kim diagnostika qiladi? Ustoz, assalomu alaykum. Qani kimni diagnostika qilish kerak? Bilmadim kimligini. Aha, Saodat Abdullayeva, assalomu alaykum azizam. Assalomu alaykum. Zulxumor qarshi. Yozganlar, chatda yozganlar. Ha, ular gapira olmaydi hozir. Mikrofonda gapira olmaydilar. Lekin diagnostika qilishni so'radi. Diagnostikani boshlasangiz bo'laveradi. Ular ustoz. Ha, men ularni o'qidim. Ustoz, yana bir narsa, ularni hozir o'qidim. Ularda yana bitta holat bo'lyapti-da, bizaga bo'lgan qarshilik bo'lishi mumkin. Men hozir o'qigandan keyin o'qidim-da, ularni turmush o'rtoqlari nariga qo'ydi, eshityapti. Bizaga bo'lgan, hammamizga nisbatan bo'lgan qarshilik o'kishni turmush o'rtoqlarda bo'lyapti. Ular mani xohishim, men o'zimiz istagini bildirsak, ular bizlar xo'jayinlarga bizlarni eshittirmasalar-da. Hozir u har xil vaziyatni yozganlar o'qiganimizda-da, ular xo'jayinlar eshitib o'tirgan. Bu bizga ahamiyatsiz, ya'ni bu biz uchun ahamiyatsiz. Bizda bitta maqsad bor, inson yordam so'radi, yordam berishimiz kerak. Bo'ldi. Qolgan narsa biz uchun ahamiyatsiz. Bilmasam lekin. Diagnostika qilishga tayyormisiz azizam? Tayyor. Ismlari nima ekan? Zulxumor Qarshiyeva. Harakat qilaman, videoni o'chirib qo'yaman. Albatta, albatta, bemalol. Molodets. Bu kishida, bu qizimizda avval o'zlariga bo'lgan ishonchlari kam.
özlerini rasa kamsitilgan his qilib yuradilar. O'sha uchun ham atrof muhit shunaqa narsani ko'rsatib turibdi. Qo'rquvlari bor, hayotga bo'lgan ishonchlari, oldinga yurishga harakat qiladilar, lekin nimadir to'siq beradi-da, to'siq. Ajoyib. Nimadir bu kishiga to'siq berib oldinga harakat qilmayaptilar. Onglarida faqat mana shu atrof mana shu erkak kishidan keladigan negativi o'zginasini ham ko'proq tasavvur qilyaptilar. Ularga xuddi shu narsa ko'rinyapti. Shuning uchun bu singlimizga maslahatim bu narsani boricha qabul qilsinlar. Hamma narsani qo'yib yuborib, ichki dunyo, tashqi dunyoning aksi uchun o'zlari o'zlarini sevishlarini, o'zlarini ayolliklarini o'zlari qabul qilishlari, hamma narsani boricha qabul qilishlarini maslahat beraman. Avvalo o'zlarini sevsinlar, o'zlariga bo'lgan munosabatlarini, o'zlariga chiroyli affirmatsiyalar aytib, o'zlarini qabul qilib, qilganlaridagina atrof shu aksi chiroyli ko'rsatib beradi. Shu uchun Saodat Abdullayeva. Alo. Alo. Gapiring. Ovozingiz uchib qoldi, gapiring. Saodat Abdullayeva, internetingiz tushib ketdi shekilli. Men davom ettirsam bo'ladi? Albatta, davom ettiring. Laylo Rahimovna, davom ettiring. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Tulki marhaba. Men Layla Rahimovna, Kelajak insonlar akademiyasi maktabining Art intuitsiya prof kursining bitiruvchisiman. Hozir sherigimiz mana Saodatda diagnostika qilgan vaqtda men ham diagnostika qilib o'tirgandim. Sizda yashashga bo'lgan, ya'ni hayotga kurashuvchanligingiz kurashayotganingiz bu yaxshi, lekin sizda o'zingizda meningizda yo'qotib qo'ygansiz, o'zingizga bo'lgan ishonch pastlab ketgan. Sizda oilaviy munosabatlarda o'zingizni tan olmaslik, ya'ni hayotdan lazzatlanib yashashlik pasayib ketgan. Birinchi o'rinda avvalo o'zingizni o'zingiz tan olishingiz kerak. Yani, hayotda boricha qabul qilishingiz kerak. O'zingizni birinchi o'rinda o'zingizga muhabbat bera olishingiz kerak. Keyin maqsadlaringizga oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishishdan qo'rquv bor. Hayotda qo'rquvlaringiz bor. O'zingizni hayot yo'lingizda maqsadlaringizni aniqlashtirib olishingiz kerak. Ya'ni shu hayotga kelib qanday maqsad qo'ygansiz. Keyin Allohning beminnat muhabbatiga o'zingizni loyiq ko'rishingiz kerak va Allohning beminnat muhabbatiga to'yinishingiz kerak. Va o'sha muhabbatni avvalo o'zingizga bering va atrofdagi insonlaringizga bering. Siz o'zingizni qobiliyatlaringizga ham qandaydir chegara qo'ygansiz. Qobiliyatlaringizni chegaralab qo'ygansiz. Shuncha atrofdagi odamlar ham sizga chegara qo'yib tashlagan sizga. O'zingizni Layla Rahimovna, azizam, juda ham chiroyli diagnostika bo'lyapti. Qayerlarida sog'lomsizlik his qilyapsiz? Oyoqlarida sog'lomsizlik bo'lishi mumkin. Keyin bellarida sog'lomsizlik bo'lishi mumkin. Energiyalariga ulanib ko'ring.
şu ayaklarda sağlamsızlığı var. Yani aldığında yürüyüşten korku var ayaklarda. Maladets. Maladets. Cüddayım çırayla diagnostika buldu. Kanday maslahat bir alıyorsunuz bunu? Avvalo o'zlarini birinchi navbatda mana ustoz doim aytasiz, dasturlarimiz o'zgartirishimiz kerak deb. Avvalambor bu hayotda o'zini pozitiv ko'z bilan qarash kerak, ya'ni pozitiv bo'lish kerak avvalambor birinchi navbatda. Pozitiv bo'lish kerak. Hayotda har bir daqiqasidan, har bir lahzasidan pozitiv tomonlarini axtarish kerak. Negativlardan xalos bo'lishlari kerak. Agar poklanish texnikalarini ko'proq qilishlari kerak. O'zlariga bo'lgan ishonchlarini orttirish kerak, o'zlarini tan olishni bilishlari kerak, o'zlarini qobiliyatlarini tan olib, sanalishni boshlasa, hayot ko'zlariga go'zal ko'rinishni boshlaydi, hayotdan lazzatlanishni boshlashadi. Shuning uchun birinchi navbatda o'sha affirmatsiyalar etib, dasturlarini o'zgartirish kerak. Agar hayotda har kuni 10 kun yoki bo'lmasa mana 3 hafta 21 kun hayotiy affirmatsiyalarni, hayotdan lazzatlanish affirmatsiyalarini aytib yurishsa, dasturlari o'zgarishni boshlaydi inshaalloh. Va o'sha affirmatsiyalarga affirmatsiyalar bilan dunyoni ko'rishni boshlaydi o'sha affirmatsiyalarga. Katta rahmat. Ustoz, qo'shimcha qilsam maylimi? Albatta. Assalomu alaykum. Men bu kishining xatlarini assalomu alaykum. Men Aziza Yahyayeva, Art Intuitsiya 5 prof kursining bitiruvchisi hamda tabiblik 5 prof kursining o'quvchisiman. Ayni damda bu kishining xatlarini o'qib ko'rdim. Bu xatlarida aynan turmush o'rtoqlari haqida juda ko'p negativ yozyaptilar. Aynan turmush o'rtog'imiz birga yashay berganimizdan keyin bir-birimizni aks ettiramiz. Siz hozir psixologik diagnostika qilyapsiz, shuni ham aytib o'ting. Ha, endi men bu kishi yozganlar har bir so'zlariga e'tibor qildim. Bu kishiga psixologik ham diagnostika ham shu yerda konsultatsiya berib o'tib ketmoqchi edim, agar mumkin bo'lsa. Albatta. Turmush o'rtog'ingizdan aytyapsizki, ular meni aloqam bo'lmagan narsada ham ayblaydi. Doim menga nafrat ko'zi bilan qaraydi deb. Birga yashayverganimizdan keyin turmush o'rtog'imiz aynan bizni aksimiz. Biz ularni aksimiz, ular bizni aksimiz. Shuning uchun siz o'zingiz ham aynan kimdandir qattiq nafratlanyapsiz. Balki ularni o'zlaridandir. I nimadandir kimlarnidir qattiq ayblayapsiz. O'zingizga bir ichingizga quloq solib ko'ring. Bu birinchidan. Ikkinchidan qizim bilan ham ko'p konfliktga boryapman deb. Aynan farzandlarimiz bizni aksimiz. Aynan farzandlarimiz ko'p to'g'ri o'zimizni aksimiz. Chunki biz ularga o'zimizni energiyamizni beramiz, ular bizga o'zimizga qaytarib beradi. Sizga shu o'rinda bir maslahat bermoqchi edim. 100% yomon odam yoki 100% menimcha yaxshi odamlar ko'p. 100% yomon odam bo'lmaydi. Turmush o'rtog'ingizni yaxshi tomonlarini topishga harakat qiling. Yozing kerak bo'lsa. Yozing, u kishida ko'p yaxshi tomonlari. Siz yaxshisizki, ular ham yaxshi. Ular ham juda ham yaxshi. Siz yaxshi insonsiz, siz Zulxumora opa, sizda yaxshi ayolni turmush o'rtog'i yomon bo'lishi mumkinmi? Farzandingiz haqida ham, turmush o'rtog'ingiz haqida ham hammasini yaxshi tomonlarini yozing. Kerak bo'lsa, o'zlariga aytishga uyalsangiz, turmush o'rtog'ingizga minnatdorchilik xatini yozing. Qog'ozda yozing hech bo'lmasa. Chin ko'ngildan his qilgan holda. Kerak bo'lsa, o'qib bering o'kishiga, o'zingizni turmush o'rtog'ingizga ular. Munosabatingizni ular bilan to'g'rilasangiz, buyog'i hammasi, jamiyatdagi o'rningiz, oilaviy munosabat, farzandlaringiz hammasi to'g'ri bo'lib ketaveradi. Birinchi o'rinda o'zingizni o'zgartiring, o'zingizni fikrlaringizni, munosabatingizni o'zgartiring, turmush o'rtog'ingiz sizni aks ettiradi. Maladets, juda ham chiroyli Aziza Yahyayeva. Avvalambor endi men hozir feedback beraman. Saodat Abdullayeva azizam, birinchi bosqichni juda chiroyli aytib berdingiz. Dona-dona qilib har bir sferani ko'rsatib berdingiz va foydali maslahatlaringiz ham juda to'g'ri edi. To'ldirdi. Laylo Rahimova, siz ham mikrofonlaringizni o'chirib turinglar iltimos. Laylo Rahimova azizam, siz ham juda ham chiroyli to'ldirdingiz va hattoki sog'lomsizliklarigacha juda chiroyli aytib berdingiz, to'g'ri aniq aytib berdingiz va Aziza Yahyayeva, siz ham to'liq to'ldirib munosabatlariga bog'liq bo'lgan maslahat va konsultatsiyalaringizni psixologik diagnostika orqali juda chiroyli o'tkazib berdingiz. Malatsiz. Endi hozir bu yerda yana
İştirakçılarımız var. Hazır bana chatga yozyapti. Bizni Sitora Halilova menedjerimiz. Agar tanisalaringiz kerak bu menedjerimizni. Meni diagnostika qilib qo'yinglar deb yozyapti. Bolalarim uyda mayda uxlatyapman. Shunga gapira olmayman, yo'qolmayman. Uzr, oxirgi vaqtda men tez-tez depressiyaga tushib qolyapman. Davayti, kim yordam beradi? Sitoramizga. Kim diagnostika qiladi Sitorani? Qiladi Sitor. Yangilar yo'q. Nega yo'q? Dildora Shodmonova bor. Yana kimlar bor? Albatta bor. Qardan unaqa aytmagan, diagnostika qilmaganlar. Ha, diagnostika qilmaganlar bor bu yerda yana hozir. Sitorani diagnostika qilganlaringizdan so'ng albatta yana davom etamiz. Kim Sitorani diagnostika qilib qo'yadi? Azizlar, intuitologlar. Ustoz qilmaganlar qilish kerakmi yo'q? Desek bo'ladimi? Qilmaganlar. Qilmaganlar. Qani marhamat Ulug'bek aka, Nosir aka, davayte kelinglar Sitoramizga bir chiroyli diagnostika o'tkazib beringlar. Kutyapmiz. Kutyapmiz. Dildora Shonazarova, diagnostikaga tayyormisiz? Tayyorman, ustoz. Davayte boshlang diagnostikani. Qaytarasizmi? Sitora chatda yozyapti. Oxirgi paytlar ko'p depressiyaga kirib qolyapman. Sababi diagnostika qilib yuboringlar. Talabalardanman. Tanisiz, Dildora Shonazarova. Gapiraveramiz siz? Ha, dada, gapiring. Kamera o'chirib, diagnostika qilishimga ruxsat berasiz? Albatta, bemalol. Qolganlar iltimos mikrofonlaringizni o'chirib qo'yinglar, tirillab ketyapti, iltimos. Hamma mikrofonlarini o'chirib qo'ysin. Sitorada hozirgi holatda chakralan tushunadilar. Oilaviy ahvollarida ham juda ham yaxshi munosabatlarida, bolalarga qarab mehribon, turmush o'rtog'i bilan ham juda aktiv darajada. Atrofdagilarni ham jins o'zga jins vakillarini ham to'g'ri qabul qilganlar, o'zlarining oilalarida ham munosabatlari yaxshi. Ularda sog'lomsizlik ko'rmayapman. Atrofga muhabbat kuchli, yaxshi va shunga yarasha muhabbat ham taratadilar ham uni javobini ham ortig'i bilan oladilar. Ularda o'sha liderlik qobiliyati yaxshi, o'zlarini ifoda eta oladilar. Buni ketidan o'sha daromad ham ularga yaxshi ekan, atrofga ham yordam berishga doim tayyorlar. Muhabbatlari juda ham cheksiz, boshqa nimalarga qaraganda juda ham cheksiz. O'zlarini ifoda etishlariga keladigan bo'lsak, juda ham yaxshi rivojlanish bo'lib kelgan, lekin hozirda qanaqadir oilaviy tashvishlar bilan ozgina nimalar bilan ularda ozgina o'zlariga to'siqlar, bu muhim ahamiyatga ega bo'lmagan ozgina qanaqadir o'sha bola qarovimi yoki atrofdagi odamlar muammosini shular bilan ozroq hayollar bo'lib qolish holatlarida, o'sha o'rinda etish holatlarida vaqtlar kam ajratilib qolinadi.
Manda vaziyat qanaqa ketyapti hozir degan narsa aynan o'sha ularni hozirgi ahvollarga anaqa o'zlarini juda ham ko'p tahlil qilyaptilar ular. Yaxshimi, miyoqidami, chiqmayaptimi yoki kirmayaptimi? Yaxshi o'sha 5-ta chakra oladigan bo'lsak, ular ham tushunadilar buni. Shu yaxshi balansdanmanda, mana shu narsani ko'p aql bilan, mantiq bilan ketib qolyaptilar. Mana shu narsaga ozroq o'tib qolyapti. Shuni hisobiga ularga o'sha hozir aytgan holatlari mujassam bo'lyapti. Allohga beminnat muhabbatlari cheksiz. Ular beradilar ham, qabul qiladilar ham. Lekin ozgina ichki qo'rquvlari bor. Mana shu kam darajada qo'rquv buni yo'qotishdi. U ko'p ta'lim olganlar sizdan ustoz. Shuning uchun ularga bu muammo bo'lmaydi. Men hayotni sevaman, ularga affirmatsiyalar beradigan bo'lsa, men hayotni sevaman. Bu narsalar hamma o'zi qabul qilib bo'lganlar bu narsani. Hozir vaqtinchalik ularda ozgina o'sha Dildora Shonazarova juda ham chiroyli ketyapsiz. Iltimos tahlil qilmay gapiring. Juda chiroyli ketyapsiz, to'g'ri va aniq ketyapsiz. Siz Sitorani taniganingiz uchun tahlil qilyapsiz-da, tahlil qilmang. Nimani ko'rayotgan bo'lsangiz, qanday ma'lumot kelayotgan bo'lsa, o'sha ma'lumotni ayting. To'g'ri ma'lumot kelyapti va to'g'ri ma'lumot olyapsiz. Ha, yuraklarda ozroq bezovtalik bor. U endi quvoncham deb nimandir kutayaptilar. U quvoncham bo'lishi mumkin. Bu qanaqadir o'sha o'zlarini bir nima deydi, ijobiy tomondan bo'lishi mumkin. Chunki betoqatlik bor yuraklarida. Qolgan hammasi ularda yaxshi. Tatorlar, nima stress holati, depressiya holatlari bo'lyapti. Aynan nima sababdan? Bu stress, depressiya holatlari o'sha ichki ozgina qo'rquv bor, nimadandir bo'ladi. Qo'rquvdi. Evazga bu stress depressiyani keltirib chiqaryapti. Bu narsani ular o'zi ko'p anglash olgan insonlar, bu uchun bu stress tahlilda yoping. Sitorani energetikasiga ulaning va tanasida qanday holatlar ro'y berayotganligini aytib o'ting iltimos. O'zlarini ozgina tan olish ularda susaygan. Faqat ko'p mantiq tomonga o'tib qolyaptilar ularda. Aql mantiq ishlab boryapti bu tomonda. Oshqozon o'tfagida ozroq muammo bo'lishi mumkin. Endi menga shunaqa ko'rinyapti. Yoki o't qopi yoki oshqozon. Malayet. O'sha yuraklarda ozroq. Malayet. Dildora Shonazarova tabriklayman. Juda ham chiroyli diagnostika bo'ldi. Va Sitora sizga uje odziv yozdi. Katta rahmat, Dildora opa, katta rahmat. Diagnostika aniq va chiroyli bo'ldi. Eng zo'r muvaffaqiyatli intuitolog bo'lishingizga ishonaman. Hamisha omad yor bo'lsin. Malodets, Dildora, tabriklayman. Va bizda bu yerda hozir diagnostika olmagan Aziza kutib o'tiribdi. Aziza shu yerdami? Aziza. Ha, shu yerda. Ага, давай, говори, что хотела. Doim qiziqtirardi. Masalan, o'qish kitobda ham, litsey, institutda ham yaqin do'konam yoki yaqin insonim bo'lmagan. Kimdir kelsa ham hayotimdan darvoz chiqib ketadi. Lekin kirishim bilman. Asosan atrofimdagi
yaqin insonlarim o'g'il bo'lib bo'lgan. Hech qachon aslida yaqin ayol kishi degona bo'lmagan. Bu ham 3 yil 4 yil keyin yo'q bo'lib qoladi. Nimaga bu shunchalik odam og'ligimdanmi yoki nodida ko'p chiqishaman, lekin hayotimda ko'p qolmaydi. Tez-tez odamlar almashtiradi. Yoki shunchalik odammi deymanmi, ko'pchilik qarindoshlarim ham aytadim. Xarakteri g'alatiroq deydimi, chimaydimda. Ajoyib. Ajoyib. Va hozir kim diagnostika qiladi bizani azizamizni? Давайте диагностика qilmaganlar. Kim bor diagnostika qilmaganlar? Ustoz, hozir svet o'chib qoldi. Men boshqadan shug'ullansam maylimi qilsam? Albatta, albatta. Zada, albatta. Davom etdik. O'zingiz tanishtiring yana bir bor. Assalomu alaykum Aziza. Men art intuitsiya kursini bitiruvchisi Abdullayeva Saodat bo'laman. Men sizga diagnostika qilishga rozimisiz? Rozi bo'lay, xursand bo'laman bundan. Hop, hozir boshlaymiz. Kamera o'chirib qo'ysam maylimi ustoz? Da, albatta. Da. Aziza o'zi hayotda xushchaqchaq. Ochiq qiz, hech kimga o'zini nima xarakterini, yaxshiligini yoki boshqa xislatlarni ko'rsatishga harakat qilmaydi. O'zini boricha qabul qilib, o'zini ko'rsatadi. Xushchaqchaq qiz. Hozir mana bu o'zini aytib o'tirgan nimasidan mana faqat bolalar bilan do'st bo'laman, tezroq chiqib ketish degani ongiga shu narsani singdirib olgan. Mana shu kelgan, mana kimdir do'st bo'lib kelgan paytda ham ongida sraz shu narsa paydo bo'lar ekan. Hozir bu ham vaqtincha degan xayol bo'lar ekan, u narsa keyin buni ichki dunyosini ko'rsatib berar ekan. Mana shunaqa bo'lib takrorlab ko'p do'st atrofida ko'pchilik qolmas ekan. Mana hatto o'zi ham aytib beryapti. Mana atrofdagilar ham qarindoshlarim hammasi aytadi deb. Chunki ongida shu narsa bor Azizani. Shu narsani o'zi qanaqadir ichki shior qilib olgan o'ziga bu narsani. Shu uchun buni boricha qabul qilish kerak. Hamma bilan o'zi xushchaqchaqligi uchun o'zi hamma bilan tez chiqishib ketadi. Hamma bilan gapini bemalol gaplashib, gapirib nima qiladi? Qanday o'zida qo'rquvi bor. Mana oldagi qo'ygan maqsadlariga erishishga qo'rquvi bor. Shuni shug'ullanib bilamanmi, qilib bilamanmi, qilib bilmaymanmi degan qanaqadir qo'rquvi bor. Mana shu hatto mana shu oldiga kelgan mana do'stlarim deyapti, shu do'stlar bilan ham chiqib ketish sirasi xayoliga keladi, mana shu oldinga yurishga qo'rqadi. Shuning uchun oyoqlarida ham ozgina yoshligiga qaramasdan oyoqlarida ham ozgina sog'lomsizligi bor. Qanaqadir gohida ko'p o'tirib qolganda oyoqlarida shishib bo'lishi mumkin ekanda, mana bu ko'p o'tirib qolgan paytida. Malades, juda ham chiroyli diagnostika. Boshini orqasi orqa taraf boshida og'riq bo'lar ekan. Mana bu orqaga qay nima egilib mahkam paytlari og'riq bo'ynida charchashi tez his qilar ekanda. Aziza? To'g'ri, shunaqa o'zimda bor. O'zim bilan o'zim hech qachon zerikmayman degan shior bor lekin. O'zim bilan o'zim hech qachon zerikmayman degan shior bor. O'zim bilan o'zim har qanaqa holatda ham yashab keta olaman degan, kimga ehtiyojim yo'q degan shior bor. To'g'ri bu. To'g'ri boshim orqasida bo'pti og'riq bo'ladi. Kechga borib o'zi darrov og'riy boshlaydi. Yana bularda shunaqa narsa bor. Nimani xafagarchiligi tez unutib yuboradi. Birovdan ko'p xafa bo'lib yurmas ekan. Sraz unutib yuborib ketadigan
nima ichki dunyosi shunaqa go'zal, chiroyli nima o'zini ifoda etib bilish, mana o'tirgan paytda mana birov bilan ham suhbat bo'lib o'tirgan paytda ham o'zini ichki nimasini namoyon qilib biladi. Hammasini chiroyli qilib aytib biladi. Unaqa tortinishi yo'q. Deyapti. Ajoyib, ajoyib diagnostika, juda ham chiroyli diagnostika bo'ldi. Aziza? Menga yoqdi. Nima dedi? To'g'ri aytdingiz. Lekin yana bir narsaga ko'proq ahamiyat berish kerak ekan. Nima? Sovuqdan o'zini asrash kerak ekan. Bu sovuqdan o'zini asrab, chunki sovuq bo'lgan payti oyoqlariga mana bu endi ayollik mana endi jinsiy organlariga nimalariga berib yuborgan. U narsa o'zi yaxshi his qilar ekan, hatto atrofdan ham endi masalan yaqin insoni kim edi? Ona, opa, shulardan ham shu haqida nima ko'p eshitar ekan. Issiq yurish uchun, o'zini asrash uchun tanbih eshitar ekan. Ha, shunaqa. Qishda kunda ham yozgi ko'ylak kiyib yuraman. Shu narsani ko'proq tanbihlar eshitar ekan. Malatsi. Tabriklayman. Va hozir bizni keyingi ishtirokchimiz. Ha, to'xtanglar, voy, shoshib qoldim, uzr. Saodat Abdullayeva, nima maslahat berasiz bularga? Qanday konsultatsiya, qanday qadamlar berasiz? Bularga qadam beradigan qadamlar birinchi o'rinda bular onglaridan mana do'st keladi-da, ketadi degan narsani unutib yuborish kerak. Mani naborot, mani atrofimda shunaqa do'stlarim ko'p bo'ladi. Men bular bilan shunaqa chiqib ketaman. Yillar davomida bular bilan ham suhbat bo'ldi. Yillar davomida mani atrofimda ko'pchilik bo'ladi. Do'stlarim ko'p bo'ladi degan men bilan yurishlari kerak. Fikr bilan yurishlari kerak. Bu fikrni olib tashlashlari kerak. O'zlariga shior qilib olmasliklari kerak bu narsani. Shu Malatsi. Tabriklayman. Malatsi. Juda ham chiroyli gaplar bo'ldi. Juda chiroyli konsultatsiya bo'ldi. Va yana bugun bu yerda konsultatsiya olmagan kim bor? Gulmira, siz konsultatsiyaga yozilganmisiz? Gulmira? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Diagnostikaga yozilganmidingiz? Ay, olmoqchiman-a. Aha, qanday muammo? Nima masalada diagnostika olmoqchisiz? Men chiqib qizimni ko'p chiqishamay qolaman. Qanday men ishlaydi? Men 14 yoshda edim. Menga qarshi vaziyatlar hali. Men bir narsa desam, boshqacha umar chap balligisini uqtiradi. Bilmadim nima uchun unaqa tajang bo'lib qolgan. Bo'ldi. Kim diagnostika qiladi? Men diagnostika qilayman. Albatta. Davayte go'zal. O'zingiz tanishing. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Kech, xayrli kech. Men Safarova go'zal, Art Intuitsiya 5 prof kursini o'quvchisiman. Hozirgi mijoz ismingizni aytasizmi? Ismingizni. Gulmira. Gulmira opa. Gulmira. Avvalambor sizni tabriklayman. Bugungi aksiyada g'olib bo'lganingiz bilan bu siz uchun birinchi qadam. Xudo xolisa bundan keyingi yana o'z ustingizda ishlab katta-katta muvaffaqiyatlarga erishishingizga ishonaman. Xo'p. Sizda nima muammo bor? Qanday savolingiz bor? Savolingizni aytoring, Gulmira opa. Qizim bilan ko'proq chiqishim. Men qizingiz bilan chiqishim. O'shani chappa tarafini olishga harakat qilaman. Qizingiz sizni chappa tarafingizni olishga harakat qiladi. Ha, bir narsa desam, o'shani albatta aksini aniqlaydi. Ha, siz xohlagan narsani bermayapti qizingiz. Tushunishimcha, siz xohlagandek bo'lmayapti. Ha, mana 5 mahal namoz o'qib boshladim yaqindan beri. Tahoratim yo'l yo'roqlarini alsam yo'q deb abzatan o'shani yo'lini qilmay misol keltiryapmanda. Boshqa o'z xohlaganda shart-shart alib ketadi. Endi eng asosiy narsa tahorat unaqa qilmadim. To'g'risi sovuq suv yuvinib ketyapti.
Aslında yaxshi lekin yaptım ben qurg'latda başqa dediyu endi. O'shanda men suv qoladi, shunaqa desam yo'q deb chapdan narli olay ketdi. Endi qolar ko'p bo'lgan mana men chiroyli kiyintirib xolik qilish xohlayman u. Osilgan anaqa keng kiyim maktab o'quvchisi kiyimlar kiyib shunaqa. O'shaning uchun. Shunday. Men bir narsa desam o'shaning aksini qilishga harakat qilaman. Siz diagnostika qilishga rozi bo'lmisiz? Ruxsat berasizmi? Ustoz ruxsat berasizmi diagnostika qilishimga? Albatta, boshlang. Ma'lum videoni o'chirib qo'ysam? Da, albatta. Iltimos, qolganlar mikrofonlaringizni o'chirib turinglar, iltimos. Demak, Gulmir opa, siz farzandingiz, qizingiz bu sizni yoningizdagi sherigingiz avvalom bor. Shuning uchun uni o'sha bajarayotgan sizni aytganlaringizni qilmayotganlari sizni ichingizdagi bo'ladigan jarayonlar. Ya'ni sizni ichingizdan ketadigan jarayonlar. Siz sizda o'zidan emas, harakatlaridan norozi bo'lyapsiz. Demak, o'sha harakatlarini u xohlayapti bajarishdi. Siz xohlamayapsiz. Yoki sizda aytganingiz u xohlamayapti. Qizingiz, siz qizingizni dunyoga keltirganingiz bilan, lekin qizingiz o'zi bitta bir dunyo. Siz mana alohida dunyosiz. Qizingiz alohida dunyo. Shuning uchun men maslahati nima birinchi o'rinda qizingizni qiz bolani ona tushunadi dedi. Siz o'tirib qizingizdan maqsadini so'rang. Maqsading nima? Masalan, nimani xohlaysan? Nimani xohlamaysan emas, nimani xohlaysan? O'sha siz qilgan ishni teskarisini qilyaptimi? Demak, u nimanidir xohlayapti. O'sha xohishini biling. Keyin balkim siz sizdan u nimanidir xohlab aytolmayotgandir yoki nimanidir so'ragan vaqtda siz bermagandirsiz. Hozir emas, oldinroq. O'sha nimanidir o'zingizni qilish aytganingizni qilishni xohlasangiz, birinchi o'sha uni xohishlarini bajarishga yordamlashing. Siz bajarib bermasdan bajarishga yordamlashing. Ya'ni qizingizni qanday bo'lsa o'shandaylikcha qabul qiling. Va qizingizni xatti-harakatlarini nazorat qilib, tergash emas, unga motivatsiya, uni ruhlantirib turing, uni maqsadi yaxshi tomonlarini ko'rsating qizingizga. O'sha sen qilmading mana aytganimni, teskarisini qilding. Emas, o'sha teskarisini qilgan bo'lsa ham, undan oldin nimadir yaxshi ish qilgan bo'lsa, qanday bittagina bo'lsa ham yaxshi tomonini, bittagina bo'lsa ham yaxshi fazilatini, bittagina bo'lsa ham yaxshi qilgan ishini maqtab o'ziga ko'rsating va ruhlantirib boring. Shu bilan o'sha vaziyatdan chiqib ketishingiz mumkin. Shuning uchun o'sha siz bu farzandingiz bunday bo'lishiga sabab sizni ichingizdagi vaziyatlar, o'sha qandaydir kelishmovchiliklar bo'lib o'tgan hayotingizda, xafachilik bo'lib o'tgan, nafrat bo'lib o'tgan bo'lishi mumkin. Ana shular siz ichingizda, ongingizda ushlab turganligingiz uchun qizingiz sizga o'sha narsalarni ko'rsatib beryapti. Ya'ni sizda oyna, xuddi oynaga qarasangiz, oynaga qaraganda o'zingizni ko'rasiz. Xuddi shunday qizingiz sizga oyna bo'lib turibdi-da, ichingizdagi bo'ladigan voqealarni ko'rsatib turibdi sizga. Siz ham nimadandir, kimdandir norozisiz, kim bilandir urushmoqchidirsiz, kim juda ham chiroyli diagnostika bo'lyapti, go'zal Safarova, molodets. Dasturlarni chiroyli aytib berdingiz. Iltimos, birinchi, ikkinchi, uchinchi chakrani diagnostika qilib bering. Demak, birinchi navbatda siz Gulmir opa, o'zingizni sevmayapsiz, o'zingizni ayolligingizni qabul qilmayapsiz. Inson dunyoga bir marta keladi,
hammamizga umr hurmatda berilgan. Shuning uchun avvalambor o'zimizni sevishimiz kerak. Hamma o'zini sevish kerak va o'zini aytganini qilish kerak. Birovni emas, birov uchun yashamang. Qizingiz uchun yashamang, birov uchun yashamang, o'zingiz uchun yashang. Va o'zingizni qanday bo'lsangiz, o'shandayligingizcha qabul qiling. Masalan, rangim qora emas. O'sha qora bo'lsangiz, qoraligingizcha, bo'yingiz past bo'lsa, pastingizcha, misol uchun. Nima uchun buni bo'yi uzun, meni bo'yim past deb emas, birovni o'zingizni solishtirmang. Va qizingizni ham birovga solishtirmang. Sizda o'sha ana shunaqa dasturlar bor. O'zingizni birov bilan solishtirish, qizingizni birov bilan solishtirish uchun sizda ana shu nimalar muammolar kelib chiqyapti. Keyingi dasturimiz bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, sizda o'sha ona bola munosabatlari, ya'ni siz ham vaqt, masalan, atrofingizdagi anaqa o'zingizni o'sha nimalar bilan qarindosh deydi, atrofdagilaringiz bilan anaqa mehr ulashing ko'proq. O'sha narsa sizda yetishmayapti-da, bor sizda, lekin siz boshqalarga yetkazib bera olmayapsiz. Ya'ni siz masalan o'zingiz mehr kutyapsiz, lekin o'sha mehrni avval o'zingiz berib ko'ring, keyin o'shanga ko'proq ulardan qaytib olishingiz mumkin. Ya'ni siz ulardan mehr kutib, menga bermayapti shu narsa, men bergan, men ola olmayapman emas. Men siz o'zingiz berishingiz kerak bo'ladi. Mehr va muhabbat berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni u qanday bo'lishi mumkin? Masalan, siz yoningizda sherigingiz bormi, oilangizdami, o'sha qizingizmi, kimingiz bo'lsa ham, rishxonangizdami, qayerda o'sha yoningizdagi insonga hech bo'lmaganda masalan tabassum, sizda hammada ham dard bor, bo'lishi mumkin. Lekin o'sha menda shunaqa bor, bularda bu yo'q degan anaqa bilan emas. Masalan, o'shani bildirmasdan tabassum bilan hech bo'lmaganda yoki bo'lmasa shunga o'xshash o'zingizni yaxshi tomonlaringizni ko'rsatib, mehr ko'rsating. Shunda men o'ylayman, siz ko'proq mehr olasiz va loyiqsiz, ko'prog'iga loyiqsiz. Shu bilan birga sizda keyin ayollik anaqalari pasayib ketgan, energiyalari pasayib ketgan va o'zingizni erkakdek his qilasiz. O'sha ishni aytdimmi, bajarishim kerak yoki shu ishni bajarish kerak deb ko'proq ko'p o'zingizga ko'p yuk olgansiz-da, ko'p narsani bajaradigan ayolga o'xshayapsiz, ya'ni o'sha yana o'sha nima umurtqa bizda masalan orqa umurtqa nima bel umurtqangizda og'riq bor. Chunki ko'p siz yuk olgansiz o'zingizga. Ya'ni qiladigan ishingiz juda ham ko'p, o'zingiz rejangizdan ham ko'p. O'sha qam qizingiz ishini o'sha aytgan nimalarga o'y qizingizni o'ylaysiz, o'zingizni o'ylaysiz, yana kimlarni, umuman ko'p narsani o'ylab, o'shasidan buni qilishim kerak, buni qilishim kerak. Juda ham qiladigan ishingiz ko'p, lekin siz qaysi biridan boshlashni bilmaysiz. Shuning uchun avvalambor o'zingizdan boshlang, hamma narsani o'zgarishni ham o'zingizdan boshlang. Ayolligingizni qabul qiling. O'sha umurtqangiz, pastki umurtqa, bel umurtqangiz og'rishi bilan birgalikda sizda buyraklarda ham tuz bor. Hozirgi kunda belingiz og'riydi, oyog'ingiz og'riydi, tizzangiz og'riydi. Keyin jinsiy organlar tomonidan ham sizda og'riq bor. Bachadan bo'ynida og'riq ko'rinyapti hozir menga. Ana shu tomonlama sizda sog'lomsizliklar ham bor. Shuning uchun ko'proq o'sha o'zingizdagi bor qobiliyatlaringizni ko'rib chiqing, yaxshi tomonlaringizni o'rganing, o'zingizni boricha qabul qiling. Siz o'zingizni o'sha ishoning, yaxshi bo'lib ketishingizga, qizingiz yaxshi bo'lib ketishiga avvalambor ishoning, Allohga ishoning, Xudo xolasi yaxshi bo'lib ketadi. Katta rahmat. Go'zal Safarova, molodets. Go'zal, azizam, qizlari bilan bo'lmuş munosabatda qanday maslahat bergan bo'lar edingiz? Nima qilishsin, amaliy maslahat? Qizlar bilan holatlari yaxshi bo'lishligi uchun men maslahatim o'sha qizini sevish kerak birinchi. Albatta sevadi. Demak, qizini ham o'zini o'ziga nisbatan mehr uyg'onishi uchun qizini ko'proq maqtab tursin. Mayli qizi aytganini qilmayotgandir, mayli o'sha o'zi aytgandek qilmagani bilan qiziga ko'proq motivatsiya bersin, ruhlantirsin, ana shu affirmatsiyalar bersin. Ana qizim, sen o'sha bu dugonang sana chiroyli bo'lsa, men seni o'shalardan ko'ra chiroylisan. Men seni yaxshi ko'raman hammadan ko'ra. Sen mamnun ishni qilgansan, mana
hiç olmasa bitta mesela bitta ajistoq yuvib qo'ygan, ko'rgan bo'lsa ham xursand holatda rahmat aytib qizga o'sha holatlarni ko'proq ana shu paytda mana shu ajistoq yuvganini xursand bo'lganman yoki mana bu ishni qilganini xursand bo'lganman deb o'sha holatlarni maqtab ko'proq o'sha maqtab ko'rsatish kerak har doim. Молодец, Азизам, катта рахмат. Сіз өзіңіз нема дейсіз? Шуырдамы? Гүлмира. Қазір, антен оқып, маслихатларын ештамын қалдым, лекен олегілде қойған диагностикасы құт топы толғыры. Хайотта хаққаты шы еркегі вазифасын. Шүкімдерді роса елуна қойған ба. Oshandan o'shanisdana ko'p muammo ham chiqyapti. Mana keyin siz ham xo'jayinga aytibman, yordam bering, yonimda turing desam, yo'q, yo'q. Men qilishni bilmayman, men qila olmayman deganligi o'shandan ko'p muammo chiqyapti. Baraliklari to'g'ri lekin. Rahmat. Lekin oxirda bir antenna bo'lib qolaman. Maslahat beraman yana bitta. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, agar men o'zim ham shu ustoz ilohiy ayol ko'rsatamiz, insonmiz, o'shanday yaxshi masalalar hammamizda bo'lgan, boshimizdan o'tgan, shuning uchun o'sha men ham ilohiy ayol kursida o'qib, o'zim bo'lgan qilib, o'zimda o'sha tizza og'riqlarni ketkaza olganman. Mening tavsiya qilaman juda ham yaxshi maslahat aytmayman. Agar imkoniyat bo'lsa, imkoniyat bo'lmasa, men savol javob darslarida ko'proq qatnashib turing. Ularda aksiyalar bo'lib qoladi mana shunday. Ana shu yerda qatnashish nimalardan maslahat aman. Aha, rahmat sizga ham sog' bo'ling. Katta rahmat. Katta rahmat azizlarim, malatsiz. Ajoyib diagnostikalar, ajoyib maslahatlar va hozir bizda yana kim qoldi diagnostika olmagan? Rahimova Latipaxon opa. Siz diagnostika olmoqchimisiz? Mikrofoningizni yoqib yuboring iltimos. Mana hozir включить-ni bosib yuboring. Da'ni bosib yuboring. Ha, ana bo'ldi. Hozir yonadi. Hozir yonadi mikrofoningiz. Подключить qiling, включить qiling mikrofoningizni. Gapiring. Hozir yonadi mikrofoningiz. Yo'q, mikrofoningiz yonmayapti. Quloqingizdagi naushnikni olib qo'yib gapiringchi, yonarmikan? Quloqingizdagi naushnikni olib qo'ying. Ya'ni nimadan chiqaring? Kompyuterdanmi yoki laptopdanmi siz? Chiqaring o'shani. Aha, u bir kimdan yordam so'rang, sizga anaqa yordamlashib yuborishsin. Rahim va Latipaxonni diagnostika qilishga Malohat Komilovna tayyor bo'lib turing, xo'pmi? Siz tayyor bo'lib turing. Bular hozir mikrofonini yoqadi. Ungacha Rahima va Latipaxon opa, siz rozimisiz sizni diagnostika qilishlariga? Hozir. Assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli kech, amaka. Hozir bular mikrofoningiz yoqib yuboring iltimos. Mikrofonlarni yoqishyapti shekilli. Hozir yoqib olishsin. Bular savollari bo'lsa kerak. Ayni qanday mavzu bo'yicha diagnostika kerakligini aytvorsalar. Mikrofonni yoqolmayapsizlarmi? Mikrofonni yoqolmayapsizlarmi? Ustoz yozsinlar bo'lmasa savollari bo'lsa. Yozib tashlasalar ham ajoyib bo'ladi. Ha. Rahimova Latipaxon opa yozo podkluchenie zvuka bo'lyapti. Podkluchenie turibdi. Da, podkluchenie ketdi.
açalım yaptılar bari. Da, ano mikrofon halak bir yaptı de naushnik. Naushnik çıkarış gereydi anakadan. Naushnik de çıkarsa oşanda kim bemala ulan alıydı. Bir orta bile degen yakınlar bu gana sıraz doğrula bir arzı de. İltimos. Sizni diagnostika qilishlariga ruxsat berasizmi? Mana bu ha, mana bu yo'q. Boshingiz bilan ko'rsating, ha yoki yo'q deb ko'rsating. Yo'q, uni nimadan chiqarish kerak? Kompyuterdan chiqarish kerak. Naushnikni kompyuterdan chiqarish kerak. Rahimova Latipaxon opa, sizni diagnostika qilishlariga rozimisiz? Boshingizni pastga qimirlatsangiz ha degani bo'ladi, boshingizni yonga qimirlatsangiz yo'q degani bo'ladi. Rozimisiz? Bir narsa bo'lyapti-da. Ular bizlarni eshitmayaptimi hattoki? Eshitmayapti. Nimadir bo'lyapti-da? Ben hazır sizi çıkaramam, kaytattan kirin, çıkaramam, hazır kaytattan kirasız. Ve hazır zal ajudanyadan kaytıp çıkaramam, kırtamam. Ve hazır indi mikrofonlarını ulaş olsan rağbı olar. Kırıp çıksa olsan rağbı olar diye bir kıpetle. Buladan başka yan var mı? Başka buladan yan var mı ustaz? Yana var mı? Buladan başka kim var? Hal diagnostik olmagan? Diagnostik olmaganlar var mı yana? Şuşla kaldı şekilli. O ya hamma oldu diagnostik. Hamma oldu şekilli manımca qolmadı. Da. Bulaniyam hazır anaqa diagnostik qilishimiz. Axir biz intuitologlar biz uchun chegara yo'q, hech qanaqa chegara yo'q. To'g'ri ustoz. Qanchasi bo'lsa, shunchasini hazm qilamiz xudo xolasi. Gapirsam maylimi? Albatta. Mana hozir ulangillarga qadar shu paytgacha o'sha minnatdorchilik bildirish uchun kutib ham men bu qolgan yani diagnostikalarını kuzattım ve yana mana şu diagnostikalarını başkalarını diagnostika qilgandan ham o'zimga ancha narsa oldim. Barchangizga kattakon rahmat. Mana shu boshlagan ishlaringizda mana shu boshlagan ishlaringiz insonlarga faqat yaxshilik yo'lida xizmat qilsin. İnsonlarni o'sha to'g'ri yo'lda o'zlarini topishlarida, orzularga erishishlarida sizning ham o'sha xizmatlaringiz beqiyos bo'lsin. Ishlaringizga omad. Taliya ustoz, sizga kattakon minnatdorchilik bildiraman. Mana shunday aksiyada ishtirok etishga imkon yaratib berganingiz uchun va mana shunday diagnostikada o'zimga kattakon motivatsiya olganim uchun ham sizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Katta rahmat azizam sizga ham. Va mana hozir Latifa opa yana qaytib kirdilar. Ustoz juda ham chiroyli joyda o'tiribsiz bugun. Boshqacha manzara. Xona juda ham chiroyli. Ha bugun ofisimizni ikkinchi xonasiga ko'chdim. Naryoqda. Juda ham chiroyli. Yorug'idi. Bu yoqda sal qorong'iroq bo'lgani uchun naryoqda umuman ko'rinmas edim. Naryoqda kirganimda shuning uchun bu yoqqa kirdim, kirib oldim. Yonimizda o'tirgandek his qilyapmiz-da. Juda ham maza, yaqingina yonimizda ko'rinmasiz. Yuzingiz ham yorug' ko'rinmadi, hammasi joyida. Xa xolasa, jonli ko'rish nasib etadi tez orada inshaalloh. Xa xolasa, albatta. Rahimova Latifa opa. Kiromayaptilar. Faqat bula qoldilar va malohat o'zlariga ruxsat bermayaptilar. Ruxsat bersinlar. Allohga hammasi oson, Latifa opa. Ruxsat bering.
Faqat siz qoldingiz diagnostika olmagan. Lekin ancha rivojlangan ayolliklar yuzlaridan ko'rinib turibdi. Sababi yoshlari ham unaqa yosh emas. Shu holatda ham bizga qiziqib, kuzatib, ustozimizni kuzatib borar ekanlar. Ruhiy rivojlanish yo'lidagi ayol bo'lishlari kerak. Intuitsiyam shunaqa deyapti. Qanaqadir o'zlarini ruhiy rivojlanish yo'lida savollari bor deb o'ylayapman. O'zlariga tegishli savol. Savol bor hozir. Savolni berishadi. Xo'p, yana 2-3 minut kutamiz. Ulan olmasa, demak SMS chatda yozib yuboribdi ustoz. Savollarini ham SMS qilib yuborsinlar. Ovoz kelmayapti. Hamma ishni qilib ko'rdim, no kelmayapti. Demak sizni diagnostika qilishlariga rozilik bildirasizmi? Ruxsat berasizmi? Yozib yuboring iltimos. Maniki eshitildimi yoki yo'q? Yo'q, eshitilmadi. Yozib yuboring sizni diagnostika qilishiga ruxsat berasizmi? Ustoz, savollarni yozib bersinlar. Yo'q, chakra bo'yicha diagnostika qilaveramiz. Agar savollarni yoza olmasalar, chakra bo'yicha faqat rozilik bildirsinlar. Tak. Aslida bu yerga kirganlarini o'zi ham rozi ekanliklarini bildiradi-da, tanishganimdan xursandman. Xo'p, keyinchi. Bizni eshitdilarmi? Eshitilmayapti, hech qisi yo'q. Bizani eshitmayapti ekanlar-da, eshitganlarida yaxshi bo'lardi. Umuman chiqib ketib qaytib kirsinlar-chi? Ha, ruxsat berdi. Ha deb yozdi mana. Ha deb yozdi. Bizni o'quvchimiz sizni diagnostika qilishiga ruxsat berasizmi, Salima katta rahmat azizam. Ustoz, lekin ular eshitmayaptilar-ku. Ha, hech qisi yo'q. Bu zapis hali YouTube'da qo'yiladi. Eshitadi ko'p marta. Qaytib eshitadi. Hali o'ylab ko'ramiz. Alohat. Alohat, bemalol diagnostika qilavering. Ayna, menga shunaqa bo'lgan, qarang. Juda ham ajoyib. Ihsonlar qilishga, siz bizga aksiyalarni qilishga juda ham nimasiz? Qo'yasiz xudo xolasi YouTube'ga. Malohat Komilova, davayte, boshlang diagnostikani. Xo'p, ustoz. Istasangiz videoni yopishingiz mumkin. Rahimova Latifa xonopa, sizni Malohat Komilova o'quvchimiz diagnostika qilyapti. Ruxsatingiz bilan. Ruxsat beraman. Assalomu alaykum. Ruxsat berganingiz uchun rahmat sizga. Men G'iyosova Malohat Komilovna, Kelajak insonlari akademiyasi mentoriman. Art Intuitsiya kursining talabasiman. Hozirgi vaqtga tabiblik 5 kursida ham o'qiyman, talabaman. Va ustozim Taliya Xalabani shogirdi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Sizni sevaman ustoz. Latifa Xonot ismlari, Latifa Xonopa. Da. Xonopaga diagnostika o'tkazamiz. Videomni o'chiraman ustoz. Albatta, bemalol.
Latipaxon ayamız judayam hayotga qiziquvchan, o'z ustlariga talabchan ayollar. Dunyo qarashlari judayam keng. Har bir narsadan, har bir bo'ladigan narsadan yaxshilik o'qtarib yashaydigan ayollar har bir narsada yaxshilik ko'radilar. Juda chiroyli. Va o'zlarini sog'liklariga ham juda ham e'tiborlilar. Va farzandlaridan ham nima deydi? Pozitiv inson ekanlar, shu oilalarida ham shu narsani boshqarar ekanlar. Doim pozitivda yurishdi, yaxshi kayfiyatda yurishdi. Qalblari juda ham ochiq. Liderlik qobiliyatlari bor, boshqaruvchanlik qobiliyatlari bor. Hayotga doim yaxshi nazar bilan qaraydilar. Odamlar bilan ko'proq gaplashishni yaxshi ko'radilar. Atrofdagilarni eshitishni biladilar. Dunyo qarashlari keng ayol. Erzet bişti kutudan. Ana endi eshitildi. Rahim va Latifaxon opa sizni eshityapmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Davom eting. Davom etishga ruxsat berasizmi? Gapiring sizni eshityapmiz. Davom etaveraymi ustoz? Da. Latipopa. Gapiring. Alo, sizni eshityapmiz, Latipaxon opa, siz gapiryapsiz, biz sizni eshityapmiz. Ular bizani eshitmayapti. Davom etaveraymi? Ko'p narsalar haqida, kelajak haqida ko'proq o'ylarkanlar. O'ylab nima? Yaxshi narsalarni o'ylaydilar, hayotlariga doim yaxshiliklar bo'lishini xohlab. Lekin ayrim gohida o'zlariga ishonmaslik holatlari ham kuzatilar ekan. Lekin hamma joyda, hamma nimada pozitiv kayfiyatda yurar ekanlar. Malohat, Rahim va Latipaxon opa savol beryaptilar. Vaqtida kuchli tadbirkor edim. Hozir bu kasblarimni farzandlarim davom etmoqda. O'zim esa anchayin toliqdim. Sababi liderlik qobiliyatlari. Toliqdilar. Liderlik qobiliyatlari bilan aytib o'tdingiz. Bor, farzandlardan ham shuni tarbiya qilarkanlar-ku. Farzandlarni ham shu yo'lda tarbiyalaganlar va talab qilar ekanlar. Talabchanliklari bor. Energiyalari sal tushgan. Hozirgi vaqtga qanaqadir bir ish qilsalar, o'shani oxirgacha yetkazmay qo'ymaydilar. Shu uchun energiyalarini tez sarflab yuboraladi, katta energiyani. Keyin energiya balansdan chiqib ketib qoladi, charchab qoladilarda. Keyin e'tiborsiz bo'lib qolar ekanlar, ammo shuni hammasini balansga keltirish kerak. Energiyani kerakli joyga, hamma sohaga o'zim bosh bo'lsam degan narsa bor-da bu kishida. O'sha farzandlarga ham topshirib, ularni o'ziga ham qo'yib berishlari kerak. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Savollar yaxshimi? Rahmat. Sizni diagnostika qilyapti, eshitdingizmi? Eshityapman. Sal kech qoldikmi? Nimada apparat ozmoz buzilishlik bo'ldi. O'zim 60 yoshdaman. Haqiqatda men Xorazmga turmushga chiqqanman Farg'onadan. U yerda turmushga chiqarganlar oldingi nimada shu ko'p vaqt shu 18 yil davomida Xorazmdagi yashash sharoitlarida ko'nikib bularni hammasini o'zimga o'zimni qandayligimni ularga o'zimni ko'rsatdi degan maqsadda emas. Ularni men ayolman, men kelinman, hamma narsa meni vazifam bo'lishi kerak degan fikrda yelkamga hamma og'irlikni olganman. Lekin ozmoz tushunmovchilik bo'lgan, lekin shu munosabatdan xafagirlik ko'p bo'ldi-yu, lekin o'zimga xafachilik qabul qilmaganman. Lekin bor energiyam bilan keyin tadbirkor yo'lga qo'yib yubordim. Tadbirkor yo'lga qo'yib oldim. Allohga shukr, Xorazmda aniq taniqli insonga aylandim. Mana endi Allohga shukr farzandlarimga topshirdim. Izmiz har qaysini o'zini o'rni bor, 6 ta farzandim bor. Hammasini turmushga chiqarib uylantirdik, lekin 11 yil oldin xo'jayim o'tib qoldilar. O'tib qolgandan keyin mana kuchli ayolga harakat qildim aylanishga, sababi atrofimda yaqinlarim yo'q. Lekin Allohga shukr atrofimda do'stlarim ko'paydi. Lekin hozirgi kunda anchagina eng kenjam uylantirib уже farzandli bo'ldi. Qandaydir farzandida o'sishda sal kamchilik bo'lganmi, ozmoz cho'kinish bo'lib turibdi menda. Yo'l topolmayapman shunga. Aytdim yaqinda endi kelinimda ham ozmoz cho'kinish bo'lib turibdi. Bolada asabiylik bor, asabiylashish bor. Boshqalarda lekin Allohga shukr yaxshi. Shu qanaqa yo'l topishni bila olmayapman. Malohat Komilovna, ularning oqimiga, ularning oqimiga savol bering. Aniq javob nima qila olmadim, chi savol bera olmadim shekilli. Juda ham chiroyli sizni savolingizni tushundik. Hozir chiroyli aniq javob beramiz. Oltita farzandlari bor. Oxirgi paytlar turmush o'rtog'i 11 yil oldin vafot etganlaridan keyin sal cho'kib qoldilar. Yuraklarda siqilish bo'lib turar ekanda har zamon. O'zlarini yolg'iz his qilar ekanlarda. Lekin xursandlar, farzandlari o'zlarini aytganlariday ish olib borishayotgani uchun xursandchiliklari ham bor. Qalbdan faxrlanadilar farzandlaridan. O'zlaridan faxrlanadilar, o'zlarini ayollik energiyalarini tan olganlar juda ham ajoyib. Sog'lom qizlik bulaga anaqa nima joy yo'q, xavfli joy yo'q. O'tib ketadigan holat u shunaqa bo'lish kerak. O'sha nevarachalarning onasi bilan ozroq ishlash kerak. Toliqqanlarining sababi nimada? Nega toliqqanlarining sababi zerikish bo'lib qanaqadir zerikish bo'libdi, stressday holatmi? Lekin bu sham zerikishga, stressga arzimaydi. Bu nima sog'lomsizlik o'tib ketadigan holat. Energiyani ko'p sarflab energiyamni sarflagan sababi onajonim 82 yoshdalar, Farg'onaga tez-tez borib kelishga majbur bo'lyapman har oyda bir. Kelsam bu yerda o'shunaqa vaziyat, kichkina nevaracham og'rib qolyapti. U yoqqa borsam onam sal tinchlanadi, yana sal kutiladi. O'zimni ham ko'ryapman, hozir qanaqa qilishdi-yu, lekin baribir sizlarni diagnostikalaringizni bilgim kelyapti-da. Men ham qiziqishingiz juda ham kuchli ekan. Energiya olgim kelyapti-da sizlardan. Bilimim olgim kelyapti. Rahmat. O'zingizda nima deydi? Qalbingizni xotirjam his qilolmayapsiz-da, shu qalb xotirjamlik kerak. Keyin Alloh yoningizda ekanliklarini, Alloh bilan birga, Alloh doim qalbingizda ekanligini his qilishingiz kerak. Allohdan ham ozgina xafachiligingiz bo'lgan.
o'sha erkak kishiga nisbatan ozgina xafachiligingiz bo'lgan, siz tashab ketganliklari uchun nimaga meni o'zim tashab ketdi degan narsa bir o'tgan bo'lishi kerak ayolingizdan. Allohni tan olib, Allohda ham qalbimda, Allohga hammasi oson, yengil, hammasi yaxshi bo'ladigan narsani o'zingizga tan olishingiz kerakda bu narsani. Siz kuchli ayolsiz. Shu bilan birga bu ham o'tkinchi, hozirgi holatdan sog'lomsizlik ham bu ham yaxshi bo'lib ketadi degan narsani tan olishingiz kerak. Juda ham chiroyli. Yana bir marta bitta savol bersam bo'ladimi? Hozir ikkinchi ishtirokchimizga savol berasiz, xo'pmi? Malohat, azizam, juda chiroyli diagnostika, to'g'ri aytib berdingiz chakralarni va ma'lumot chiroyli qabul qilindi. Tabriklayman. Shoira Xoliqulovna, gapingiz bormi? Rahmat. Yana bir narsalar bor edi, ha. Assalomu alaykum. Opa, tabriklayman. Siz mana shu guruhga qo'shilganingizdan juda to'g'ri yo'ldasiz. Ustozlar energiyalariga ulanib turibsiz. Sizdagi o'sha shijoat, g'ayrat shu joyga olib kelgan. Hozir o'zingizda holsizlikni ozgina sezayotgan bo'lsangiz, bu juda tez o'tib ketadigan narsa. Sizda yolg'izlikni his qilish o'tyapti-da, opajon. Hozir o'sha turmush o'rtog'ingizdan keyin farzandlaringizga bog'lanib qolgansiz. Ayniqsa o'sha kichik farzandingizga juda ham bog'lanib qolgan holatingiz bo'lgan. Shuning uchun siz mana shu yolg'izlikni his qilyapsiz. O'g'lingizga bog'lanib qolganingiz uchun ruhan qo'yvormay turibsiz o'g'lingizni. Onangiz bilan bo'layotgan holatdan xuddi shu narsani takrorlab ko'rsatyaptilar. Onangiz sizdan uzila olmayaptilar, siz farzandingizdan uzila olmayapsiz. Shuning uchun mana shu jarayonlar davom etyapti. Mana shuncha vaqt o'tib ham siz Xorazmda yashayotgan ekansiz. O'sha joyga mana mehr qo'yganman deyapsiz. Aslida siz mehr qo'yishdan ko'ra ko'proq o'zingizni ish bilan band qilgansiz-da. Mana endi qo'lingizdan farzandlaringiz ishni olgandan keyin siz o'sha o'zingizni yolg'izligingizni, sevgi, mehr yetishmayotganligini his qilyapsiz. Buni onangizdan olyapsiz, onangiz sizdan olyapti. Ungacha siz bu yoqda farzandingizga bog'langansiz. Mana shu o'rtadagi mehr sizlarni hozirgi holatga olib kelgan. Endi bu holatingizda bu taqdir sizni taqdiringizda shu vodiydan Xorazmga kelin bo'lish nasib qilgan ekan. Endi siz o'sha joylarga haqiqiy mehringizni qo'ya olishingiz kerak. Farzandlaringiz borligi uchun, o'sha joyda siz avlodingizni davom ettirganingiz uchun endi farzandlaringizga ham o'sha erkinlikni berishingiz kerak. Ular ham o'zini shaxsiy hayotida yasholishi uchun. Har bir insonni o'z shaxsiy hayoti, o'zini chegaralari bor. Biz albatta shu chegaralarni bosib o'tmasligimiz kerak. Siz yaxshisi o'zingizga mana juda to'g'ri yo'lga keldingiz. Shaxsiy rivojlanish yo'lida, ruhiy ulg'ayish yo'lida ishlang. Ustozni ko'plab ruhlari rivojlanish yo'lidagi, ruhiy rivojlanish yo'lidagi treninglari bor. Mana shularda ishtirok eting. O'zingizga qiziqadigan birorta yo'nalish topib oling. Siz hozir g'ayratingiz bor, lekin bekorchilikdan zerikib qoldingiz. Xona opa, nima deysiz? Qanaqa gapingiz bor yana? Yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Sayohat qilishlarini maslahat berardim. Sayohat. Aylanishga chiqishlarini, ziyoratlaganmi, qanaqadir joylarga borishlarini ilohiy orqali shunaqa aytdi. Aylanishlar kerak. Ajoyib, malats. O'zingiz nima deysiz, Latifaxon opa? Albatta, men asosiy hozir aylanganim boriga bordi kelaram, Xudoga shukr, yaxshi, yilda 2 marta, 4 marta chiqaman. Lekin asosiy ashi siz aytgandek, og'irlik yelkamda bor. Men kelinimga o'zlari samosiyatini o'zini o'zlariga ishlarda ham ularga ham masalan qilishda yordam berdim, yo'lga qo'yib berdim, lekin men ketib qolaman. Ketgandan keyin oilasida ozmi janjal boshlanadi. Yana qaytib kelaman, qarasam ruhiyatida esa tushkunlik bo'ladi. Ular o'z holiga qo'yib qo'yganman. Farzandlarim hammasini. Faqat men o'zim uchun yashashim kerak deb sog'lomlashtirish mana mahsulotlarini. Qotib qoldi. Qotib qoldi, internet tushib ketdi, qotib qoldi. Demak, azizlarim, intuitologlar,
barchangiz bugün juda ham chiroyli va ajoyib ish bajardilaringiz. Haqiqatan ham sizlar kelajak insonlari akademiyamizning eng oldi intuitologlari. Sizlar, men sizlar bilan faxrlanaman azizlarim. Va bugungi akvariumimizni shunday qilib nihoyasiga yetkazamiz. Barchalaringizni sevaman va bundan buyon men sizlarga faqat olg'a, yuqori o'rinlar, yuqori cho'qqilar va g'alaba tilayman. Azizlarim, salomat bo'linglar. Rahmat ustoz. Salomat bo'linglar. Ko'p rahmat ustoz. Mazza qildi, juda yaxshi. Darsda uchrashamiz. Rahmat. Ko'p bo'linglar azizlarim. Rahmat.